orzular sari ilk qadam Central Asian University'dan boshlanadi. G'oyalar bilan bor joyda haqiqatga aylanadi. Yaxshilardan ta'lim olish eng yaxshi bo'lishga qadamdir. Central Asian University'ga hujjat topshiring. Uchta odamlarga sinov beriladi. Terma jamoaning o'yinini televizordan ko'rib o'tirdim, stadionga bormasdan. Oddiy odammiz, deyman. Yoqmaydi o'zimizdan kimdir yasab olish. Ota-onamni o'sha kambag'allik oilani yo'qotish bo'lganman niyatim. Chempion odamman. Jalol Babur savolimni o'tir uchun deysiz. U bolada o'xshamaydi u narsa. Ko'p yuguradi-yu. Operatsiyani kim qildi dedim, aytdim. Futbol meditsinamizga berilgan bahomi bu? Упражнение ular so'ragan narsani qilib ko'rsatolmay, ular tortdi, operatsiya shart emas tortdi. Bitta momentda sraz движение qildim, o'sha momentda qirs qildi. 10 kunda hech qanaqa jismoniy holatingizni to'g'rilab ola olmaysiz-ku. Kanavar ochib yubor deyishing. Shunda maydonga chiqqaningizda o'yin boshlanmasin sudragib beradi. Nega endi o'sha xorijlikka bo'lsa hammasi muhayyo qilinadi? Mirjalol aka bor, Qosimov. Aytgan bo'ladi. Men olib chiqamasam, olib chiqmagansan, faqat qil deyman. Lekin boshqa bir hujumchi ko'rinmayapti. Hozir O'zbekiston ham padarka emas-ku. Ular o'zi bizdan cho'chiydi hozir. Xohlagan narsangizni qila olmaysiz. Eng foydali futbolchilarning ichida Centralization ichida birinchi o'rinda. Yo'q, maosh beriladi. Sergeyevlar oldimi bu? Qarzi bormi deyman sizga? Yo'q, o'ni kuni Doston oldi-yu, bitta komandada o'ynaydi Doston bilan. Birinchi odam futbolist. Keyin qolgan odamlar u yoqda. Harom narsalarga ishlatgandan yaxshi narsaga ishlatgan, bu futbol yaxshi narsa. kerak bo'lsa, bundan ham yaxshi futbol o'ynagan. Aldasa ham ishonaverasiz. Nagli so'kib ham qo'yaradi yuzingizga. Qosimov, Abramov, Berdiyev. Men shu uchalasida ikkalasi qolishini xohlardim, bittasini chopardim. Men yaxshi ko'radigan savolim bering. Qaysi? 700 ming, 800 ming. Yiliga bizda hozirgi holatda yetmaydi. Yo, bermaydi. 2025-yilning 22-mart kuni mana shu studiyada Jaloliddin Masharif bilan juda chiroyli intervyu bo'lgan, podkast bo'lgan. Bum bo'lgan. Ko'z tegmasin. Yana bir bor Jaloliddin Masharif studiyamizda bu safar sog' omon jarohatdan qutulgan holatda kutib turganimizdan, ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Jalol avvalo jarohatlar bezovta qilish ortda qolgani va sekin to'p bilan muomala qilishni boshlaganingiz bilan tabriklagan holda kirish so'zlarini sizga beramiz. Assalomu alaykum, avvalambor hammaga. Xudoga shukr, hammasi ortda qoldi deb ayta olaman. O'sha xudoga shukr yuguribman, ham kaptoli ham tepibman. Xudo xolasa o'zi jahon chempionatiga oz qoldi. Tayyor bo'lmasak ham bo'lmasdi. Endi to'g'ri 100% tayyorman deb aytolmayman, lekin hali bir oydan oshiq vaqt bor. Xudo xolasa ofitsial shu jahon chempionati o'yinlarigacha tayyor bo'laman. Savol bo'lishi mumkin, bejigroy praktika degan narsalar bo'lishi mumkin. Men oldin ham o'ynaganman, Meksika bilan 3-4 oy o'ynamasdan turib, borib Meksika bilan o'ynaganman. U narsa ko'proq men o'ylaymanki fizikani to'g'irlash kerak. Xarakter futbolda menda bor, yetadi. Xarakter taraflama, duh taraflama. Xudo xolasa fizikani mana shu bir oy ichida to'g'irlab ola olaman deb o'ylayman, xudo xolasa. Mukammal aka, ko'rishib olasiz, keyin savollarga o'tamiz. Assalomu alaykum barcha muxlislarga. Yana sizlar bilan diydor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Nodirxo'ja aytib o'tganidek, 1 yildan oshdi. Lekin shuni aytib qo'yish kerak, Jaloliddin o'ziga ham o'sha paytda bo'lgan prosmotr hali urilgani yo'q. Qaytara olarmikan Jalol? O'zini rekordini o'zi. Ronaldoga o'xshab o'zini rekordini. Menimcha endi kamsitmagan holatda aytaman, bunisida qaytarmaydi-yu, shu jahon chempionatida Portugaliyagami, Kolumbiyagami gol urib qo'yib, shu kuni ertasi kuni qaytarib yuborsa kerak. Qisqa intervyu bilan. Endi yaxshi niyat yarim davlat. Unisidan ko'ra asosiysi yana sog'ayib safga qaytganiga biz juda ham xursandmiz. Endi mana ko'chadagi gap so'zlarni endi futbolda ichida yuramiz, eshitib yuramiz. Ko'pchilik aytishi mumkin, hozir jismoniy holati tayyor bo'lmaydi yoki o'yin amaliyotsiz, lekin yechinish xonasidagi futbolchining roli muxlislar ko'rmaydigan tomoni bor-da. Yechinish xonasida, avtobusda, mashg'ulotda bu jihatdan Jaloliddin muammo yo'q. Aynan shu jihatdan Kanavaroga yordamchi ham kerak deb o'ylayman terma jamoada. Bo'lib ham hozir yangi nomlarni ko'p ko'ryapmiz. Ularni terma jamoaga chiqishib ketish uchun albatta endi bunaqa o'yinchilarimiz bor-ku, lekin baribir Jalolni o'z o'rni bor. Jalol, savollarga o'tamiz. So'nggi o'yiningiz Qatar terma jamoasiga qarshi o'sha Bunyodkor stadionida bo'lib o'tdi. 10-iyunda Qatar terma jamoasi ustidan g'alaba qozondi.
va orada terma jamoani 10 ta klub endi chempionat hisoblanmadi, Eron chempionatini terma jamoani 10 ta o'yinini o'tkazib yurdingiz. Shu davr qanchalik og'ir o'tdi va shu davrda terma jamoani o'yinlarini ko'rish qanchalik sizga og'riqli bo'ldi? Baribir tribunada yoki televizor qarshisida ko'rish o'yinni qiyin maydon ichida yurgan odamga. To'g'ri, yengil bo'lmaydi, lekin men bitta narsadan xursandman. Shu jahon chempionatiga chiqqanimizdan keyin shu narsa bo'lganidan xursandman. Chunki o'sha tarixda yozilganida ozmi kammi hissam qo'shilganidan xursandman. Chunki agar jahon chempionatiga chiqmasdan turib, yana jarohat olib o'yin ko'rsangiz, duoning oxiri bo'ladi-da. Chunki biz qanaqadir zadachini bajardik, muxlisdan oldida yuzimiz yorug' bo'ldi. Shundan xursand bo'ldim, lekin har doim bolalar bilan aloqadaman. O'yinni ko'rganimda qaysidir momentlarda o'ynagilarim kelib ketadi, ko'ribdi, lekin nima deydi, bu bizani plan emas, bu hamma narsa Allohdan. O'shaning uchun har bitta narsaga nima deydi, sabr qilib, hammaga ham o'zi sinov berilmaydi-ku, kuchli odamlarga sinov beriladi. O'shaning uchun bu narsalardan xudo xolasa yengil deyomayman, o'rtacha shu o'tib oldim. Xudoga shukr, bir sog'inch kuchli bo'ldi terma jamoada. Nima deganda har bitta terma jamoaning o'yinini televizordan ko'rib o'tirdim, stadionga bormasdan. Uyda ko'rib o'tirsangiz, o'ylaysizda, agar o'zim sog' bo'lganimda o'zim o'ynab yurgan bo'lardim, men ishdan naq qilgan bo'lardim, men bitta bunga bunaqa degan bo'lardim deb o'zida analiz qilib o'tirardim-da. Shuning uchun baribir yengil bo'lmaydi futbolchiga. Endi mayli bu qanaqadir vaqtinchalik bo'ldi-da. Endi futbol tugatganingizdan keyin yana ham qiyinroq bo'lsa kerak deb o'yladim. Shuning uchun hozirdan bu menga qanaqadir dars bo'ldi, tayyorlanib olish kerak. Ertaga futbol tugatganingizdan keyin terma jamoada o'ynamaysiz yoki klubda o'ynamaysiz, shu narsaga ham bir tarafdan tayyorgarlik ko'rib oldim o'zim. Sir bo'lmasa nimalar miyadan o'tdi-yu, qanaqa xulosalarga keldingiz? Mana endi yosham 33 ga kirdi masalan. Kiraman hali. Ha, xudo xolasa mana shu yil 93-yilligingiz hisobga oladigan bo'lsa, yana yorqin o'yinlar kutib qolamiz. 2-3 yil yuqori tempda o'yinlar bo'lsa, endi hammamiz xursand bo'lamiz. Keyingi hayot, ya'ni futboldagi keyingi hayotda xulosalar mana shu 1 yil davomida qanaqa, nima xayollar, nima o'ylar o'tdi? Yo'q, aka, men o'zi oldindan mana bunaqa odamman. Futbol masalan, bir futbolchilar ko'p eshitaman-da, nolib yuradi. Futbol tugatgandan u telefon qilmayapti, bu telefon qilmayapti yoki oldimga odamlar kelmayapti deydi-yu. Bitta narsani tushunish kerak-da, hammaning o'zining davri bor. O'sha davr senga Alloh berdimi? To'g'ri, berdi. Sen постоянно sen stabilniy qanaqadir o'rinda turasan degani emas. Sendan zo'rlar chiqib keladi, sendan bir boshqacharoq odamlar chiqib keladi. Alloh bitta senga berib qo'ymaydi. Uni ham ota-onasi bor, boshqa bola, uni ham duo qilib o'tirgan uyda odami bor. Shu ular ham qanaqadir sinovdan o'tgan, ular ham mashhur bo'lish kerak, ular ham tanish kerak, ular ham pul topish kerak. Bu narsani normal tushunish kerak. Men oldindan aytganman. Menga o'zi ko'p odam ko'chada yuraman, o'zimni bir taniqli odamlarga o'ylamayman. Ko'chada odamlar kelib rasmga tushib nima qiladi-ku? Oddiy odammiz, deyman. O'zimga o'zim ichimdan oddiy odam. Bir xilla turadi, aka quchoqlab rasmga tushib, men bax keling deb o'zim quchoqlab olib, tushaman odamlar bilan rasmga, aytaman, biz bir boshqacha odam emasmiz. Buni qaramanglar. Oddiylikni yaxshi ko'raman. Yoqmaydi o'zimizdan kimdir yasab olish, nima qilib olish. O'shaning uchun men 1 yilda savolingiz shunga kelib taqaldi, baribir nimadir o'yladingmi, shunaqa bo'ldimi deb. Yo'q, u narsaga men aka unaqa bir qattiq bir mashhurlikka qarab olgan odam emasman. Unaqa men niyatim yoshligimdan ota-onamni yaxshi yashatish, kambag'allikni olib chiqish bo'lgan. Men Allohga behisob shukr, Alloh berdi, men o'sha narsani qildim. Meni niyatim shu bo'lgan. Men bir qanaqadir mashhur futbolchi bo'lay yoki unaqa bo'lsin degan odam emas. Men ota-onamni o'sha kambag'allik oilani yo'qotish bo'lgan men niyatim. Shu bo'lgan. Men o'sha narsani yo'q qilganimdan men chempion odamman. Avvalambor Allohdan bo'ldi, to'g'ri, lekin o'sha narsani men sababchi bo'lganimdan, ota-onam o'sha yaxshi hayotni ko'rsatganimdan eng baxtli odamman. Men o'sha u narsa bilan 10 marta jahon chempionatiga chiqqanman o'zim uchun. Chunki ota-onam o'zimni qanaqa oilada o'sganimni bilaman. O'sha narsani yo'q qilganimdan hozir ota-onam qanaqa yashashini bilaman. Shuning uchun Xudoga behisob Kecha ko'rinmaydigan kubok shu. Onaxonning tug'ilgan kunlari bo'ldi. Tabriklab qo'ygan shu podkastda bevosita tabriklaymiz. Jalol, baribir savolimni o'tir uchundingiz. Bu 1 yil deganda bu narsani nazarda tutmadim. Hamma futbolchi karyerani oxirisida o'ylab qo'yadi. Yo murabbiylik yo'nalishidan ketaman dedi, yo menejerlik yoki akademiya, har xil yo'nalish bor. Endi futbol hozir oldin faqat yo murabbiy bo'larding, yo futbolda senga kasb yo'q edi. Hozir ko'p kasblar ko'payib ketdi-da, ya'ni imkoniyatlar ko'paydi. Shu ma'noda savol edi. Murabbiy bo'laman, chunki o'zimni ko'p trenerlar bilan hozirdan solishtiraman. Ko'p trenerlar bilan ishladim.
ko'p trenerlar bilan solishtiraman. Endi boshqa trenerlarni kamsitish niyatim yo'q. Meni ham aqlim ulardan kam emasligini ko'p o'zim chunki hozir Superligada yoshargan murabbiylar mana kecha Islom Ahmedov Andijonning misolida Bunyodkor uchib yutib ketdi-yu. To'g'ri. Yangi nomlarga imkoniyat berishdan qo'rqadi klublar, lekin yangi nomlar hurmat qilgan saqlagan holda aytaman, eski nomlardan boyroq fantaziyaga ega. Chunki eski murabbiylar bor-ku, ularning shkolasi boshqacha bo'lgan. Hozir futbol juda ham tez o'zgarib ketdi, o'sdi. Hozirgi o'sha yosh murabbiylar hozirgi futbolni biladi. Tushunadi. Oldin bir xil odamlar bor, o'zini prinsipidan kechmaydi. U odam o'smaydi. Qolibdi. U qanaqa qolibda qolib ketganda, shuning uchun eski shkolani yo'qotish kerak. Masalan, Guardiola nima Pastiyani yangi izlanishda, yangilikda chunki ular zamonni ham tez moslashaveradi zamonga. Tez moslashib ketadi. O'shaning uchun ular har doim oldida yuradi, masalan. Shuning uchun men aytardim, ko'p murabbiylarga hozirgi futbolni qanaqa tezlashgan sari ular ham ko'proq izlanib, hozirgi futbolga moslashish kerak. O'zini eski manba futboli bilan u futbol yo'q. To'shna yo'q. Nima deganda hozir eski manba futbol bilan men haligacha rezultat qilgan murabbiyni bilmayman. Shuning uchun hozirgi murabbiylar shuning uchun ham ko'proq jilaniyasi bor. Aqli ko'rgan narsasini, o'rgangan narsasini qilib, menimcha rezultat qilyapti. Masalan, o'sha Andijonni yosh murabbiy, Neftchini, masalan, hammasi hozir yaxshi yo'lda. Menda Neftchida, masalan, Islombek Ismoilov bizdan katta, Islombek u ham hozir Neftchida yaxshi bolalar bor, o'shancha yutyapti desangiz, bu noto'g'ri, chunki Osiyo chempionatida ham Saudiyani qanaqa yutdi, u bolalar ham zo'r bola edi. Qanaqadir rezultati bor murabbiy demoqchiman-da, men yaxshi bolalarni olib hozir rezultat qilmayapti. Bir xil murabbiylar yaxshi o'yinchilarni tanlab olib turib, o'zini sxemasiga moslashtirishga harakat qiladi. Hozirgi zamonaviy futbol tarkibdan kelib chiqib sxema moslanishi kerak deb o'ylayman masalan. To'g'ri. Mana shu narsa nima deganda, qarang, klubingiz, sizni komandangizda bitta yaxshi futbolchi bor, masalan-da. O'shandan foydalanish kerak. Sen o'zing taktikangga sen tushmasa, u bola sen xohlagan ko'p kilometr yugurib bera olmasa, nima qila olmasa, sen uni zastavit qilib, u bolada o'xshamaydi u narsa. Mana Cheran 90 minut o'ynaydigan o'yinchi. Boya shu mavzuni gaplashdik. Bundan avvalgi o'yinlarda startida tushyotdi, endi Cheranning yoshi o'tdi baribir. Kecha Islom nima qildi? Ahmedov Andijon. Ikkinchi taymda tushirdi. Bunyodkor sal tingan edi kuchi. Cheran o'yinni o'zgartirdi. Cheran har doim kuch yetgungacha bola o'ynasa, o'yinni o'zgartiradi. Shu nuqtasini topib olish kerak, deb murabbiy. O'shanaqa unaqa o'zi futbolchilar, zaxiradan tushadigan futbolchi o'zi u lider. U o'yinchini siz asosiy tarkibda tushganida lider deb bilishingiz kerak emas. U unaqa futbolchi 10 minutda o'ynab turib lider bo'lgan futbolchilar bor-da. U Cheran o'shanaqa toifaga kiradigan futbolchilardan. Kerakli momentda qo'ysangiz, kerakli o'sha standartlardan yoki shtrafnolardan foydalanib ketadigan futbolchi. Masalan, Jalolga ham shu fikrni ko'p endi Paxtakorda o'yinlarda ham, terma jamoada ham har doim qachondir zaxirada qolinsa, masalan, ko'p eshitganman. O'zimizda ham shu fikrlar chiqadi. Jalol tushirish kerak, kaptonni hozir saqlanib qilib komandani o'ziga kelib olishga imkoniyat beradi va raqibni asabiylashtirishga sabab bo'ladi. Shunaqa o'yinchilar bo'ladi. Bunaqalarni haqiqatdan lider deyiladi. O'sha 15 minutga tushadi, farqi yo'q unaqa o'yinchilar, lekin o'sha 15 minutlik narsa, 75 minut qilingan mehnatni yakuniga yetkazib beradigan, oxirgi nuqta qo'yiladigan momentlar bo'ladi. O'sha momentda shunaqa xarakterga ega, shunaqa lider futbolchilar u yerin tushib, bolalarni ham bir xil futbolchilar bo'ladi. Siz maydonga tushsangiz, qolgan futbolchilar sizni ko'rsa, u yerin bo'ladi, o'ziga ishonadi. Tushundingizmi? Bo'ldi, tushdi, qatnashga keldi. Undan bosim ketadi, ulardan bosim keladi, ular raslabitsa qiladi. Tushundingizmi? Shunaqa futbolchilar uchun kerak deb o'ylayman har doim. Chunki boshqalardan bosimni u bola oladi-da, o'zi u bola bosimni ko'tara oladi. Shu o'rinda savol, baribir ana javoblaringizdan yana savol tug'ilib qoldi. Murabbiy bo'yicha var qarashim murabbiy deyapsiz keyinchalik. Mana hozir Islom Ismoilov tasnifini oldik. Uni ham boshida biz misol uchun yosh murabbiy, shunday muxlislarda ham shunday qarashlar bo'ldi, lekin u atrofiga yaxshi jamoa shakllantira oldi. Aynan murabbiylardan misol uchun Hans-Jürgen Göde bor, yana tajribali murabbiylar bor atrofida. Shu o'rinda uning bu jamoaviy ishlash qanaqa? Misol uchun Nasafda Ro'ziqulga ko'proq ularga kuch tayanib qolinganda, Ro'ziqulga qarorlarga ko'proq tobe bo'lib qolinadi hamma narsa. Mana siz shunaqa jamoa bo'lgani yaxshimi yoki baribir
har bir o'zini mutaxassis bo'lgani yaxshi. Yo'q, men o'zimdan pomощnigim bo'lsa, o'zimdan kuchli odamni olaman yonimga. Masalan, so'nggi so'zni baribir bosh murabbiyda Ha, deyilsa, qo'yasiz. Ha. lekin atrofda baribir staff Yo'q, bo'lishi ma'nosi. o'zimdan kuchli odamni olaman, chunki baribir qarang, kuchli odam olsangiz oldingizga, masalan, rezultat bo'lsa, siz nomingizga gapiriladi-da. Tushundingizmi? Oldingizga yaxshi fikr beradigan, yaxshi tushunadigan odam kerak. Siz u sizga aytadi, baribir qarorni siz qo'yasiz. Yo unaqa qilib, yo uni eshitib, uni qarorini qilib yurmaysiz baribir. U degani bo'ldi, sen как qo'rchoqsan degani emas, baribir qaror sizda-yu. O'ylab, uni ham fikrini o'ylaysiz, o'zingizga ham o'ylaysiz, o'rtasini olib, kerakligini olib qilasiz. Uni hamma fikrini baribir sizdan aqlli bo'lmaydi u ham. Baribir qanaqadir fikrlar sizdan yaxshi bo'ladi, o'shalarni olib Arveladze shunaqa edi. Peter bor edi-yu, undan eshitardi. Taktikaga xuyustiri juda kuchli edi. Laslo bu jismoniy tayyorgarligi juda kuchli murabbiylarni albatta usiz o'smaysiz-da, siz o'zingizni ideyangiz bilan qolib ketaman men ham. Chunki meni ideyam bor. O'sha bilan men ham qolib ketib qolishim mumkin. Keyinchalik masalan murabbiy bo'lganimda oldimga menga yo'q, men bunda bunaqa deb fizikskiy trener yaxshini olish kerak, taktik olish kerak, tushundingizmi? Analitik olish kerak yaxshi. Masalan, juda muhim narsa. Mirkomil aka, futbolda bir xil zo'r murabbiylar bo'ladi, lekin ularda bosh murabbiylik salohiyati bo'lmaydi. Lekin aqli, mana Keyrush necha yillar davomida Ferguson bilan juda yuqori natijaga erishgandi. Biz Keyrush tanimaganmiz. Keyin Real uni olib keldi. Bu necha yil Ferguson bilan ishlagandi, lekin u katta ishni bajara oladigan murabbiy bilan hozir ko'rinmay ketdi. Shunaqa mutaxassislar bo'ladiki, fikri zo'r bo'ladi, lekin uni futbolistga uqtira olmaydi. Shunaqa murabbiylar bo'ladiki, atrofidan teradi-da fikrlarni, o'zini gapi bilan yetkazib beradi. O'shaning uchun hozir zamonaviy tilda bu menejer murabbiylar, o'sha Ferguson, Arsene Wenger bu shu sohani boshlab bergan murabbiylar-da. Ular aslida menejerda, bekorga bilan menejer deyishmaydi. Har bir futbolchining yonida baribir o'ynagan davrdagi sherigi bor va u murabbiylar shtabiga bevosita kiradi. Paytida mana Dimur Kapadze bo'ldi, Sergey Jeparov yonida hamkorlik. Sizda ham bormi? Hozirdan shunaqa mo'ljallar qo'yilgan. Chiroyli qilib aytganda, hozirgi holatda do'stlaringiz o'ynab yaxshi murabbiy chiqishi mumkin. Bir kelajakda qanday bo'lib ishlaymiz degan qarashlaringiz bor. Haqiqatda endi bu momentda masalan jaman eta olmayman. Aqlli fikrlar chiqadi undan. U menimcha taktika bo'yicha pomoshnik bo'lsa kerak. Aqlli keyin fizikadan masalan yugurtirish bo'yicha bor, u yoqda ham variantlar bor. 2-3 ta variantlarim bor. Fizik trenerdan masalan Sayfiy Fosa bo'ladi. Ko'p yuguradi-yu. U futbol tugatgandan keyin yuguradi. Kecha mana Jalol shu masala, Neftchi Xorazm o'yinini ko'ryapmiz. Tolib etdimi? 86-minutda sun'iy maydonda Fari Xorazm o'yinchilaridan, zamindan tushgan o'yinchilardan ko'proq chafotdi debdi. Ko'p yuguradi haqiqatan. 86-minutda charchamaganda bu bola. O'shaning uchun Varatarlardan trener olsam o'tkirni ololmaysiz. Shunaqa ideyalar bor. Endi ularning ham o'sishiga bog'liq. Masalan, birga o'ynaganman, o'rtog'im ko'p yuguradi. Agar ular ham o'smasa, o'qimasa, siz oldingizga olib yurganingizda siz o'smaysiz. Yaxshi o'rinda ertaga murabbiy bo'la olmaysiz. Ular ham o'zini ustida ishlash kerak bo'ladi-da. Shunaqa taraflarga ham qaraysiz. Mana muxlislar, mana kelajakda bir yaqin 3-4 yildaydir, balkim rejalarni ozgina bir parchasini eshitinglar hozir. Bo'ladi, xudo xohlasa. Endi Mirkomil aka, telefoningizni yoqing. Savollardan oldin savollar yog'ilib bo'ldi. Yo'q, javoblardan o'zi savollar bilan suhbat har doim u farqi yo'q. Ko'chada bo'ladimi, studiyada bo'ladimi, doim mana shunaqa Jalolda qiziq o'tgan. Uzoq muddat safda bo'lmadingiz, lekin keyin o'sha diagnozlar borasida bir qarorlar bo'ldi o'zingizda. Bir misol uchun operatsiya emas, birinchi individual, ya'ni reabilitatsiya qayta tiklanish jarayoni o'tadi. Keyin yana operatsiya qarori bo'ldi. Shu borada bu qarorlarni bitta to'xtamga kelinmasligi bu hozirgi paytda bizani futbol meditsinamizga berilgan bahomi bu? Yo'q, buni O'zbekistonlik doktorlar aytmadi. Menga chetdan 2-3 ta doktorlarga bordim. Bittasi aytdi qilsam bo'ladi, bittasi qilmasdan vasstanaviya bilan qaytsam. Chunki Rustamniki ham menikida qilib bo'lgan. Rustam operatsiya qilmasdan qaytdi. Tushundingizmi? Bu yoqda Rustam shunaqa, Rustam bilan o'zi kelishdik, qilamiz, qilmaymiz. Yo'q, men qilmayman, sastiyani yaxshi, oyoq yaxshi. Masalan, men doktorlik upражнение ular so'ragan narsani qilib ko'rsatyapman, ular aytayapti, operatsiya shart emas deyapti. Bir xillari aytayapti, riski bor. Uzilmagan, yirtilgan, uzilib ketishi mumkin. Lekin oyoqni kachka qilish kerak. Agar может kachka qilsa qaytalanmaydi. Shunaqa dedi. Endi polibon bu odamga riskka ketaman, o'zi har doim hayot risk bo'lgani bizada, o'shaning uchun uni ham risk qilaman dedim-da.
Keyin qildim, shunaqa bo'ldi. Keyin bitta o'yinda Sepaxon bilan o'ynadi, yaxshi o'tdi. 10 minut, 15 minut o'ynam. Keyingi kubok o'yinida o'ynadi. O'shanda bitta momentda sraz движение qildim. O'sha momentda qirs qildi. Darrov sezdingizmi? Yo'q, qirs qilib zvuk chiqdi. Lekin oyog'im ishib ketmadi. Qanaqadir og'riq bo'lmadi. Prosta qo'limni ko'tardimda men endi baribir aldab futbolchi o'ynaganman, men tushyapman-da, faqat pas o'ynab yurib zerikib ketyapman futboldan. Men o'zimni futbolimni o'ynamayapman. Rohatlanmagan. Chunki miyada qo'rquv bor-da, men qaytalanib qolaman degan narsa bor. O'sha momentda ham qirs qildim, aytdim, to'xtadim, operatsiya qilay dedim. Yaxshi bo'lib chiqib, mazza qilib aldab o'ynay futbol dedim. Bu meni o'yinim emas dedim-da. Olib oddiy berib yurish meni o'yinim emas. Men zerikib qolaman futboldan. Zerikar ekanman, o'shanda bildim. O'zi 15 minut o'ynadim bitta o'yinda. O'sha 15 minut oddiy pas o'ynab yurganim uchun zerikib qoldim futboldan. Keyin aytdim, men o'sha qirs qildi, keyin terim nima dedi? Yo'q, oyog'im qirsilladi, men o'ynamayman. Men chiqib ketdim, keyin MRT qildirdi, aytdi, operatsiya qildirib og'a, qiynalib yurasanmi dedi. Sirada hech kim bilmadi, bordim Dubayga, sirada fransiyalik Riberyni operatsiya qilgan fransiyalik doktor bilan gaplashib, u o'zi Lyonda ishlagan ekan. Qatarda ham ishlagan, Lyonda ishlagan, undan oldin klubda, Lyon klubida. Shu bilan gaplashsam, oyog'imni tekshirdi. Tekshirgandan keyin aytdi, senda seryoz narsa yo'q dedi. Oyog'ingda dedi. Yirtilgan paylar bor, o'sha ulab olsak bo'ldi dedi. Sen tez qaytasan, xavotir olma dedi. Demak, ani kirist emas. Yo'q, menda yirtilganda uzilib ketmagan oyog'im. Men agar uzilganda oyog'im ishib ketar ekan. Menda oyog'im ishmadi hamda. Demak, baribir qaysidir mana o'sha kachkalar yordam berganda. O'shani aytdi. Keyin u menga aytdi, men aytdim, nima men oyog'im ishmadi desam, sen aytding-ku dedi, risk qilib reabilitatsiya qildim, kachka qildim deding-ku, seni oyog'ing o'shaning uchun dedi. Baquvvat kuch ko'p dedi, xavotir olmadi, seniki o'shaning uchun ham tez vasстановление bo'lasan deb u ham aytdi. Keyin o'shandan keyin operatsiya qildirdim, sira chiqdim, o'sha bir haftadan keyin xastani tashlab yubordim men. Keyin Italiyani vizasini kutib yurdim. Ko'tib keldimda, keyin Italiyan vizasini Cannavaro aytdi, Italiyaga borib reabilitatsiya qil, yaxshi dedi. Keyin Romaga ketdi, u yoqda reabilitatsiya qilib, birinchi nimasini qilib keldim. O'zi yaxshi hammasi, keyin bu yoqda meni hozir Islom, keyin Akmal aka Shorahmedov ular bilan ham ishlayapman. Mana aytdingiz-ku o'tgan safar Cannavaro olib kelgan doktor ko'rindi, oyog'ini qattiq yomon qildi u. Ezdi. Keyin o'sha holat bo'yicha savol. Men oxirgi zuborda Cannavaro qalay oyog'ing dedim, aytdim, zo'r dedi. Doktor olib keldim, tekshirtirchi dedi. Xo'p dedim. Keyin birinchi doktori keldi-da, oyoqlarimni qilib aylantirib ko'rdi-da. Keyin bitta-ikkita упражнение qildirdi. Ujunga tushdi. Yosh katta doktor, ikkita doktor kelganda. Yosh katta doktorga aytdi, "Buni oyog'i yaxshi ekan" dedi. Keyin Cannavaroga ham aytdi, "Oyog'i yaxshi" dedi. Ya'ni boboy choli aytdi, "Yo'q, bo'lishi mumkin emas" dedi. "Qancha oy bo'ldi?" dedi. 2,5 oy. "Hozir og'rimadimi oyog'ing biz seni tekshirgan" dedi. "Yo'q" dedim. "Bo'pti, yurchi" dedi. Olib chiqib ketdi. Yot dedi. Yotdim, oyog'imni oldi dedi. Shunaqa qayib tashladi oyog'imni bori, sog' odam ichimdan bori. Teroq ketdi futbolkamning ichidan. Как будто oyog'imni uzib olmoqchiman boshlatdan nomani. Faqat qo'yib Cannavaro o'zi patkat tashamabdi. Shunaqa nima qildi, endi tekshirdi. Maqsad nima bu bunaqa qilishdan? Yo'q, maqsad 100% uverin bo'lish. O'zi o'sha jarayonda boshqa narsa emas. Ish qilib. Yo'q, endi o'sha chiqib ketsa bo'ldi. U ham nadayt qilmaydi ular. Keyingi rejasiga kiritmaydi. U 100% tekshirdi dedi oyog'imni, tushundingizmi? Yana oyog'im bo'sh qo'ydi, otdi. Bo'sh qo'yganimdan keyin shunaqa qilyapti dedi oyog'imni. O'zim cho'chib ketyapman. Lekin yotibman. Keyin tekshirdi, aytdi, oyog'ing o'sha boboyning o'zi ham aytdi. Oyog'ing zo'r dedi. Faqat dedi oyog'ingni kachka qilib bo'ldi dedi. Haqiqatan zo'r dedi. Keyin yaqinda mana bir hafta oldin oyog'imni MRT qildirdim. Doktor ko'rsatdim. Operatsiyani kim qildi dedi. Men aytdim, shu fransiyalik tizdan yaxshi idealni dedi. Вообще zo'r ko'z tegmasin dedi. Joyida hamma sviyaskalar cho'tki dedi. Faqat shu dedi, oyog'ingni kachka qilsang bo'ldi sen dedi. Ha, o'sha hammasi yaxshiligi deydi. Ha, yaxshiligi. Xudo xolasa, boy fikri davom ettirib tugatib qo'ysam, jismoniy holatga yetkazib olsa bo'ladi deysiz-ku. Bu jismoniy holat o'yin amaliyoti yo'liga faqat Jaloliddinda emas, hozir Sergeyevda ham, Odil Hamro'larda ham, Rustam Ashurmatovda ham, Ostonda ham, Abbos ham yaqinda safga qaytdi. Umumiy olganda deyarli ko'pchilik endi to'g'ri ular futbol o'ynab turdi-ku, katta farq qilmaydiki, may oyida hozir Cannavaroda butun oy berildi unga.
va Eron chempionati butunlay bu yil uchun to'xtatdi. U yil ham jahon chempionati tayyorgarlik ko'ramiz dedi va endi sizlar bemalol may oyini endi klubda emas, bevosita Canavaroni qo'l ostida jismoniy tayyorgarlik murabbiyi bor, mana ukasini olib keldi, shifokorlar, baribir reabilitologlar olib keldi, dietologlar bilan ishlayapti. Menimcha hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, bu yerda ko'proq shuni aytib o'taman, xarakter hal qiladi. Xarakteri bor odam yutib ketadi. Xudo xohlasa, xarakterdan bizada muammo yo'q. Shuning uchun hal qilamiz. Aksincha berib turaman kimga yetishmasa. Xullas, savol. Kapadzedan keyin Cannavaro bosh murabbiy etib tayinlandi bizada. So'nggi 4 yilda nima o'zgardi? Chunki Timur akani Katansi tizimini bizgisi kelmadi, chunki ishlab turgan mexanizm bilan 4 o'yinda almashtirib risk qilmadilar. Bu to'g'ri ham bo'lib chiqdi yakunda va biz mundial yo'llanmasini qo'lga kiritdik. Hozir oxirgi o'yinlarni ko'rib chiqsak, masalan, Alain kubogi bo'ldi, Kafa kubogi bo'ldi, ikkalasi ham terma jamoa g'alaba qozondi va o'rtoqlik uchrashuvlar. Qayerdadir detallarda o'zgarish ko'rdingizmi? O'yin sxemasida. Endi baribir taktika o'shanda o'ynalyapti. Faqat men ko'raman, что после потери сразу hamma bolalar отборga kirishyapti. Menimcha buni Cannavaro so'rayapti. Ko'proq после потери tezroq kaptan olib qo'yish so'rayapti. Kontrataka ham yaxshi hozir bizada rivojlangan, ko'rgan bo'lsangiz. Endi bu narsalar oldin ham bor edi, yo'masida. Shu narsalarning kuchli taraflarimizni Cannavaro yana ham ko'proq kuchaytirib, yana ko'proq narsa trebut qilib shu narsalarni, chunki ko'rinib turibdi-da. Chunki Katanesi paytida ham kontrataka yaxshi chiqqanmiz. O'sha Eronga 2-2 bo'lgan o'yinda ham ikkinchi golda ham kontrataka chiqib ketib, o'rtadan urilgan. Ko'p o'yinlar unaqa bo'lganda. Ko'proq hozir men o'ylaymanki, o'sha yaxshi taraflarimizni Cannavaro ham ko'proq o'sha taraflarni kuchaytirmoqchi deb o'ylayman men. Ko'proq nima deganda ko'rib turibdi, terma jamoa, yaxshi terma jamoa. Masalan, to'g'ri 10 ta Angliyada o'ynagan futbolchi yo'q, lekin futbolchilar sifatli futbolchi tushundi menimcha. O'shaning uchun men o'ylaymanki, Cannavaro ham o'shancha yildan beri shu futbolchi bo'lgan, murabbiy ishlab yuribdi. Men o'ylaymanki, faqat yaxshi tarafga to'g'ri ketayotganimizni bilib, u ham o'sha yo'nalishda yana ham bizani kuchaytirishni o'ylagan deb o'ylayman. Chunki hech narsa qanaqadir chunki tezlashdi hozir. Tezlashdi. Ko'proq fokusni o'shanga qaratdi deb bilaman men. Jismoniyat menimchaga. Yo'q, jismoniy holat o'zi qanaqa bo'ladi? Qarang, jismoniy holatda o'zi futbolchi klubda bo'ladi. Terma jamoa 10 kunga yo'q. 10 kunda hech qanaqa jismoniy holatsiz to'g'rilab bora olmaysiz-da. Yo'q, to'g'ri. Lekin o'sha o'zini jamoasi ham shuni birinchi o'rinda talab qilyapti. U narsa to'g'ri. O'sha ko'rsatkichlar ham menimcha terma jamoaga yoshlardan nomzodlar yig'ganda ham shu menimcha shu ko'rsatkichlarga tayanmoqda, aynan ana programmalarga. Mana bu narsa ham sabab bo'lmadimikan, Jaloliddin? Endi Katanz davrida, Kuper davrida o'rganib qoldikki, o'sha asosiy tarkib 14-15 nafar futbolchi orasida aylanganda, Cannavaro ochib yubordi eshikni. Yo'q, bu narsani haqiqatan raqobatni his qilishni boshlab, futbolchilar ham balki mundial arafasida safdan tushib qolmaslik uchun, chunki tushib qolganlarni hozir ko'ryapmiz. Superligaga ham ta'sir qildi, misol uchun. Yo'q, lekin sabab bo'lishi mumkin raqobat. Kerakki, ofitsialniy o'yin bu boshqa narsa. Bosim 37 million aholi u oyog'ini shunday maydonga chiqqaningizda o'yin boshlanmasdan sudragib beradi. Sizlar bu narsani sizlar hozir to'g'ri, mana bitta Alain kubok, mana bitta Kafa kubok, mana bitta choyxona kubok bo'lishi mumkin. U men bitta ofitsialniy o'yinda ertaga borib bitta maydonga terma jamoa libosida tushib turib o'ynash bori, bu o'zi o'yinga chiqishdan oldin miya bilasizmi, qanaqa o'zi jinni bo'lib qoladi, o'ylayverib ota-ona, aka-uka, qarindosh, O'zbekiston o'yindan keyin men qanaqa odam bo'lib qolaman, 90 minutdan keyin bu narsani bor, yengib o'tib bo'lmaydi. Yengib o'tish uchun shunaqa kuchli bo'lishingiz, terma jamoada uchun shunaqa duxga ega bo'lgan odam bo'lishingiz kerak. Chunki esinglarda bo'lsa, bir jurnalistlar ko'pi o'sha Katanesdan boshqa bolalarni ko'rishini ham talab qildi. Keyin yig'ilishda Qatarda yig'ildi, Iordaniya bilan nima bo'ldi? O'sha Superligada zo'r o'ynab yurgan futbolchilar oddiy Iordaniya bilan o'rtoqlik o'yinida esinglarda bo'lsa o'yna olmadi-da. O'shaning uchun bu ofitsialniy boshqa narsa-da. Chunki xayolingizda bilasiz-da, masalan, siz maydonga chiqib bugun Kafa kubok bu hech narsani hal qilmaydi. Siz yutsangiz ham yutqizsangiz ham. Tushunasizmi? Buni bilasiz. Bilasiz-da, bu boshqacha, lekin ofitsialniy o'yin masalan saralash. Bu boshqa narsa-da, umuman boshqa narsa. O'shaning uchun
bu kuboklarga qarab turib hozir Yo'q, lekin o'shanga ham masalan baribir futbolda hech kim abadiy emasda futbolchi. yo'q, o'shancha yaxshi pokoleniya yig'ilgan paytda uni buzish kerak emas. Yo'q, biz unga men ham qarshiman. Unga yo'q, o'zi hammani ularga raqobat his qildirish uchun o'yinlarda endi O'zbekiston chempionatidan oldirib turib natsionalniy o'yinchilarga raqobat sezdira olmaysiz-da. yo'q, mana sekin baribir ichki chempionatdan ham chetga o'tib Yo'q, chetga o'tsa-da, to'g'ri, chetga o'tgandan keyin уже boshqacha o'ylashni boshlaydi, professional bo'lishni boshlaydi-da, уже xohlaysizmi, xohlamaysiz, u bola ham o'sadi. O'shaning uchun men aytmoqchiman, yaxshi bolalar hozir chetga chiqib ketsa yaxshi bizga. U zo'r, lekin hozir birdan O'zbekiston chempionatidan olib turib, chetda o'ynab yurgan futbolchilar bilan konkurensiya qilishtirib olmaysiz. U narsa qiyin. Chunki уже psixologikani chetda o'ynab yurgan futbolchi O'zbekiston chempionatida o'ynab yurgan futbolchidan psixologik kuchli bo'ladi. Endi keyingi savol. Kanamar o'zi tashkilotchilik bo'yicha o'zini talablarini qo'yapti, juda jiddiy talablar qo'yapti va o'sha amalga oshirilyapti. Aslida bu to'g'ri ham zamonaviy futbolda, lekin nega endi o'sha xorijlikka bo'lsa hammasi muhayyo qilinadi? Aynan bizani mahalliy murabbiylik shu narsaga maoshida suskashlik yoki boshqa taraflama bir suskashlikka yo'l qo'yiladi. Balkim ularga ham xuddi shunaqa sharoit qilib berilsa, bizda ham yaxshi futbolchilardan tashqari umuman sifatli murabbiylar ham chiqar balkim. Mana bo'lajak murabbiy sifatida. Yo'q, birinchi rezultat qilish kerak-da menimcha. Katanes rezultat qilib ketdi-yu xorijlik. To'g'rimi? Yo'q, uni nazarda tutilmadi savol. Masalan, O'zbekiston chempionatida ham. Ha, chempionat ichida ham farqi yo'q. O'zbekiston haqida katta jabhada emas. Ketiladi. O'zimizda ham. endi Superliga misolida. Yoki chet ellikning gapi to'g'ri-da, o'zimizning gapimiz noto'g'ri. oldin oqqan suv qadri yo'q deganda, shunaqa. Yoki bo'lmasa o'sha aytgandek xorijlik haqiqatda unga sharoit qilindi. O'rinbosar qilib o'zimiz mahalliy murabbiylarni, ya'ni almashinuv davri sekinchalik o'shani, masalan, mini futbolda ham shu qo'llandi. Ispaniyalik murabbiy keldi va undan keyin Bahodir aka qo'yildi. Va u davom ettirdi murabbiylikni. Xuddi shunaqa bizda ham masalan o'zi Timur Kapadzega aylanib kelib, yana xorijlik murabbiyga ketdi jon chempionatda hozir. Yo, masalan, qarang, ichkida- masalan, Mirjalol aka bor, Qosimov. Uni aytgan bo'ladi. Uriyum bor. Tushundingizmi? Futbolchi paytda Brend deyilgan. futbolchi paytda o'shancha ko'proq narsa qilish kerak. Siz ertaga futboldan keyin ham sizni gapingiz gap bo'lishi uchun-da, nimadir rezultat qilgan bo'lishingiz kerak deb o'ylayman. O'sha taraflarga ham qaraladi-da baribir. O'shaning uchun mana masalan Ro'ziqul aka aytgan bo'ladi uni. Nasafda. Tushundingizmi? Masalan, kim hozir ko'p aka Namanganda uni aytgan bo'ladi. To'g'ri, terma jamoada endi u terma jamoa u federatsiya hal qiladi. U ketadimi, qoladimi, uni terma jamoa bo'ladimi, u federatsiyaning ishi. Lekin Namanganda hozir ko'p akani palibam eshitishadi. Chunki u rezultati bor uni ham masalan Olimpiadaga olib chiqqan va Olimpiadaga olib chiqqan masalan. Keyin yana qaysi to'g'ri, men o'shaning uchun qanaqadir rezultatga ega bo'lib turib kimyo murabbiy bo'lgan yaxshiroq deb o'ylayman. Ertaga uni gap bo'lishi uchun. Yo'q, masalan tepadan turib главный trener siz masalan klub prezidenti telefon qilib, "Ana uni qo'y, menga mana bu futbolchi yoqmayapti" deb uni gapi noto'g'ri-da. O'shaning uchun qanaqadir urovingga ega murabbiy bo'lish kerak-da. O'shaning men shunaqa deb o'ylayman. Nomi bo'lishi kerak. Nom bo'lsa, o'sha boshqa narsa-da. Ertaga o'sha murabbiy bo'lgan paytida ham hamma uni fikrini, gapini hurmat qiladi-da. Даже futbolchilar ham masalan men ayta olmaymanki, ertaga murabbiy bo'lganimdan keyin bironta futbolchi qayerdadir yugurmasa, ishlamasa, "Sen nima jahon chempionatiga olib chiqqanmiz O'zbekiston" deya olmayman. Ha, men olib chiqqanman deyman unga. Masalan, men olib chiqqanman, olib chiqmagansan, faqat qil deyman. Nima aytganini qilmayapsiz? Yo, mendan ko'p narsa ko'rdingmi deya olmayman. Tushundingizmi? O'sha bizada bu возможность bor, men jahon chempionatiga olib chiqqan bolalar. Tushundingizmi? Gapira olamiz. Ha, gapira olasiz-da. O'shaning uchun shunaqa nimadir qilgan bo'lish kerak deb o'ylayman men. Lekin yana boshqa tarafi ham bor-ku, nima yaxshi o'yinchidan yaxshi murabbiy chiqadi degani ham emas deydi. Lekin hozirgi tendensiya o'zgardi. Hozirga o'zgarib ketib qoldi lekin hozir. Ham zamonaviy futbolda ham, chunki o'zimizda ham. hozir futbolchi o'sha o'ynayotgan sxemasini davom ettiradigan murabbiy bo'lib qoldi-da. Boyjalol aytgandek, bitta kitob o'qib olib 50 yil ishlaydigan zaman o'tdi-da. To'g'ri. Ko'p aka zo'r o'shanaqa narsaga. Oldin kim nima desa, Labanovskiyning kitobi deylardi, o'sha bo'ldi. Labanovskiyning kitobi eskirdi. Mana bugunga kelib eskirdi. Lekin u kitob 40-30 yil davomida foydalandi, effekt berganda, o'sha kerak bo'lsa Yevropa ham aytishgan analitiklari, ya'ni
o'sha metodika yozadiganlar paytida biz Lobanovskiyning kitobini andoza qilib uni o'zgartirdik. Zamonaviylashtirishganda. Bizda hali ham o'sha Lobanovskiy o'qildirgan, Gazayev o'qildirgan yoki Romantsev o'qildirgan fikrda yurdi ko'pchilik. Italiyada Cannavaro bilan ko'rishdingiz. Tet o'tirib gaplashganda nimalar dedi? Yoki siz nima so'radingiz yoki u nima talab qildi? U Dubayda ham ko'rishdik, keyin Italiyada ham ko'rishdik, u yerda shu Dubayda operatsiyadan keyinmi? Yo'q, operatsiyadan keyin. Operatsiyadan ko'rishganimizda Shu yerda. operatsiyadan keyin diagnoz qo'yilib bo'lgandan U keyin. yerda menga ko'proq ishlashing kerak, davay uspet qilasan dedi. Men aytdim, bo'ldi, xotiram, men ishlayman, qochmayman mehnatdan dedim. Da uspet qilasan dedi. Undan keyin ham har doim aloqada holimni so'raydi, qanaqa sostenang nima qilyapsan deb ham har doim aloqada. Lekin shu taraflarni hurmat qilsa bo'ladi. Cannaroni har bitta futbolchi bilan nimadir bo'lsa aloqalashib, haqiqatan telefon qilib, hamma joydami deb zo'r professional shu taraflar. Hamma narsaga e'tibor qiladi. Milchovga narsaga ham e'tibor qiladigan murabbiy. Katta familiyada bu narsalarni ular uchun agar bizada shunaqa katta familiyali odam bo'lib qolsa, bir tiyin olmaydi futbolchini. Masalan, kecha ona yurtingiz Xorazmda bo'lib, do'ppilarni, anaqalarni, chugirmalarni cho'ponlar kiydirib qo'yishdi. Erinmasdan shu Xorazmni o'yiniga ham borib keldi-da, mana shu odam. Yo'q, boshqalar qilmayapti dedi. Bu ishni. To'g'ri. Yo'q, qarang, shu professionalni borib har bitta o'yinchini ko'ray, maydonda ko'ray deyapti bu. Yo'q, shu taraflari yaxshi, masalan, hozir oldin jurnalistlar qaysidir murabbiy bormasa borib o'yinlarni ko'rmayapti deydi. U savol qoldirmayapti bu narsaga. Zati o'yinni ko'rdimmi deydi hozir ta'kiddan keyin. O'sha boshida aytgan so'zda turibdi-da, men velosipedim bilan kelganman O'zbekistonga deganda. Yomon velosipedchilik. Velosiped haydayotdim, yo'q bilmadim-ku. Haydaydi, Yo'q, hozir 12 ballga tushib qolmaydi deyapti-da. Ball yig'ilib qolmasin deyapti. Savolingiz Mirkomil aka. Hujum chizig'ida hozir faqat Shomurodov ayni paytda Shomurodov o'ynayapti, Sergeyev ham o'ynamayapti. Norchayevda jarohat bor. Boshqa hozir chempionatda ham, Superligada ham bilsak, hozir mahalliy o'yinchilardan, hujumchilardan hozir o'sha bilganimiz sizdan 2 yosh kattagina Timurxo'ja Abduxoliqovda rezultat ko'rsatib kelayotgan, bari tajriba bor. Lekin boshqa bir hujumchi ko'rinmayapti. Shu narsa xavotirga solmaydimi? Agar endi to'g'ri, agar travma bo'lmasa, Eldor 100% o'ynaydi. Travma bo'lib qolmasa, Eldor 100% o'ynaydi. Nima deganda Eldor har taraflama kuchli hujumchilar, O'zbekiston hujumchi har taraflama kuchli. Eldor bo'lsa boshqa futbolchilarga ham udobni. Hozir to'g'ri, masalan, bitta yoniga olib olish kerak, lekin Igor to'g'ri o'ynamayapti hozir. Eron chempionat mana bunaqa bo'lgandan keyin, lekin Igor kerakli momentda tushib yordam bera oladi. 10-15 minutmi, 20 minutmi tushib yordam bera oladi. To'g'ri, lekin muxlislarni cho'chitadigan narsa aynan shu Osiyo Kubogida bo'lgan holat. Shomurodov jarohat, Sergeyev jarohat, ketma-ket bo'lib qolganda, aynan hujumda hamma qidirib qoldi, hayoldim. Hozir ham shuni ko'pchilik ko'radi. Hujumda aynan kim, hattoki mana o'sha Iroq chempionatida ham to'plar bo'lib kelayotganini imkoniyat berishdi. Temirovmi? Temirov sinab ko'rishdi, baribir yetarlicha baribir o'yin amaliyoti hali bo'lgani yo'q. Boya aytgan Jalol gapi u boshqa klassda, sborni boshqa klassda. Klubdagi holat boshqa, terma jamoadagi holat boshqa. O'z-o'zidan aytib o'tganingizdek. Endi hozir bu yoqda endi Osiyo chempionatida ham bo'lmasin. Hujumchilarimiz travma olmasin, chunki ikkalasi ham kerakli hujumchi. Hech qaysili travma olmaydi. O'zi aytmoqchiman endi. Yetarlicha shundoq. O'shaning uchun xudo xolasa men o'ylayman, travma bo'lishmasa kerak. Eldor ham endi aqlli, oz qoldi. Bu yog'iga sal gрамотныйroq bo'lish kerak-da. Jahon chempionatiga oz qoldi. Endi hozir men bombardir bo'lishim kerak. Baribir talash yotibdi, iloyim bo'lsin bombardir. Men o'ylaymanki, baribir qatladadir oyog'ini olib qochishni biladi. O'zi o'sha aqlli futbolchi, yosh futbolchi emas, hamma joyga kirib ketaveradigan. Men o'ylaymanki, o'sha Osiyo Kubogidagi o'tkazib yuborgani o'ziga ham alam qilgan, foiz bunisini endi hech kim o'tkazishga haqqi yo'q-da, bunday olib qarasak. Chunki shu bolalar mehnat qildi-da, u bola o'tkazib yuborsa ham undan boshqa alam qiladigan narsa. Boshqa qaytmasligi. O'shaning uchun xudo xolasa men o'ylaymanki, aqlli bola, o'shaning uchun qayerda nima qilishni o'zi yaxshi biladi. Jalol, guruh o'yinlariga to'xtaladigan bo'lsak, deyarli bu mavzu siz bilan ochiqlanmadi, sababi endi mana Toshkentga keldingiz. Portugaliya, Kolumbiya, Kongo. Keyin 3-jamoa ham aniq bo'lmagan edi-yu. Ha, mana hozir aniq. Nimagadir ko'pchilik faqat Kongo bilan o'yinga umid
qilyapti-da, o'sha federatsiyalar bilan gaplashamizmi, futbolchi ko'pchilik. Lekin Portugaliya bilan Kolumbiyani oldindan mag'lubiyatga uchrab olish bu noto'g'ri bo'lsa kerak. Endi futbolchilarda unaqa mentalitet yo'q 100%. Unaqa narsa yo'q. Ishqilib futbolchilarda ham bu narsa. Yo'q, u narsa Chunki yo'q. ko'p ishchilarda bor-da. Yo'q, ishchilarda bo'lishi normal holat. Chunki Kolumbiya, Portugaliya hud boradi. Hamma ko'chada yurgan odam ham guruh. Hozir lekin futbolchilarda unaqa mentalitet yo'q. Hammasi nabarot Liboy bilan o'ynasha olamiz, yuta olamiz degan mentalitet. Uje bu narsani men bu kuboklarda ham yutaverib ko'rgan bo'lsa, nimaga aylanib qoldi deb bu narsa mentalitetga aylanib qoldi. Yutish. Tushundingizmi? O'sha Katanes boshlab bergan narsa, mana Cannavaro ham buni to'g'ri olib ketdi-da, masalan. Hozir bolalarda shunaqa mentalitet kuchli, duxim padat qilmaydi hech kim. Xudo xolasa men o'ylaymanki, Kolumbiyami, Portugaliyami to'g'ri kuchli terma jamoa nima, lekin hozir O'zbekiston ham padarka emas-da. Shuni ham esdan chiqarish kerak. Balkim shu ham nima deydi, bizga imkoniyat berar. Ular ular xotirjamligi misol uchun. Endi ular xotirjam bo'lmaydi. Jonchibet unaqa bo'lmaydi-ku. Ular xotirjam bo'lmaydi, chunki ular biladi, surpriz bo'lib qo'ysa, ular cho'chiydi. Ular o'zi bizdan cho'chiydi hozir. Bizga qanaqadir surpriz bo'lib qolmasin bular tarafdan degan. Ular 100% konsentratsiya bilan. Chunki bizani bilmaydi-da bular. Ronaldo hozir mentaliga poygaga kirishib ketgan. Qatti bo'lsa o'sha hisob-kitob ketyapti. Ronaldoga 30 ta qoldi, 32 ta, 28 ta. Biza bilan o'yinda ham jurnalistlar, mutaxassislar, Yevropalik endi jahon Ronaldo o'sha mentaliga yaqinlashib oladigan rezultativniy o'yin qilishiga ishonch komil bo'lib turibdi-da. Xudo xolasa endi biz himoyachilarimiz yaxshi, Abduqodir bor, qolgan bolalar bor. Men o'ylaymanki, osonchalik bizga gol urish oson emas. To'g'ri, Ronaldo kuchli futbolchi, lekin men o'ylaymanki, Xudo xolasa точно o'sha 1000-chi golini bizga urmaydi. Ha, yo'q, unga biz ham ishonchimiz komil. Kolumbiya Portugaliya o'rtasidagi o'yindagi Kolumbiya yutadi. Ko'pchilik Kolumbiyani Kolumbiya kim podkastimiz kelgan bo'lsa futbolchilar. Kolumbiya ancha pressingda ham tez, oldiga hujumda ham tez. Baquvvat, yoshlari ham yomon baquvvat, chunki men oldindan kuzataman Kolumbiyani. Bolalar rabataga bolalar, unaqalar bilan o'ynash qiyin. Tushundingizmi? Maydonda o'ynaysiz, sana 1 santimetrgacha siz bilan kurashadi-da, nevrizda o'ynaydi. Unaqa futbolchi, ular shunaqa-da. Portugaliya sizga qo'yib beradi futbol o'ynashga. O'ynaymiz, keling o'ynashamiz deydi, o'ynashadi siz bilan. Ha, davay, qaysi birimiz yaxshi bo'lsa, o'shamiz yutamiz, qo'yib beradi. Bu bizga yaxshi. Lekin mana bunaqa kana bo'lib yopishib oladi, u Kolumbiya bilan Kongo o'zi yoqmaydi-da, yoqimsiz narsa. Tushundingizmi? Futbolchiga tinchlik bermasa yoqmaydi. Xohlagan narsangizni qila olmaysiz, qiladigan narsangiz yopishib olgandan keyin sizga unaqa o'xshamaydi-da, unaqalar bilan o'ynash qiyin. Portugaliya bilan oson futbol o'ynaysiz ular bilan. Kim yaxshi tayyor bo'lsa, o'sha yutib ketadi Portugaliya bilan. Shunaqa bo'ladi. Ana ular bilan o'ynash qiyin bo'ladi, lekin ikkalasi bilan ham. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Qanaqadir Portugaliya bilan o'yinda o'zim sensatsiya kutyapman. Men o'zimning fikrim, Kongoni xudo xolasa omadimiz kelsa, men ham shunaqa deb o'ylayman. Portugaliya bilan o'yinimiz o'xshasa, ochko olishimiz mumkin. Portugaliyadan agar ochko olsa, u kayfiyat bilan Kongoni yutib bo'lsa kerak. Agar Kolumbiyadan birinchi olib qo'ysan, ulardan to'shni ikkalasidan olamiz. Unda guruh ko'tarilib ketadi-da. Nasib inshaalloh. Endi Islandiya ham ketayotganda musobaqaga hech kim Islandiyani geografiyani o'quvchisi bilmaganda, Islandiya mamlakati haqida futbol muxlisi bilmasdi. Yakunda hamma qarsiylar bilan kuzatib qo'ydi Islandiyani. Endi o'zi u savol suhbatimiz boshida bo'lganda, ko'plab yoshlarga eshiklar ochildi Cannavaro tomonidan. Shu o'rinda faxriylardan Doston Hamdam terma jamoaga qaytganiga nima deysiz? Doston hozirgi momentda borishga loyiq, chunki Superligada yaxshi o'yin o'tkazmoqda. Tushundingizmi? Agar 3 ta 4 futbolchi qo'shsa, borishga u loyiq hozirgi momentda. Lekin oldingi bolalardan kimnidir tashab ketish, uni olib ketishga emas lekin. Tushundingizmi meni fikrimni nima demoqchiman? Agar qo'shiladigan bo'lsa-da, borishga loyiq, chunki Superligada eng yaxshi o'ynab turganlardan biri. Lekin deyarli bunaqa xos endi maydi ro'yxatdan ma'lum bo'ladi-da. Hali yakuniy ro'yxat chiqmadi, chunki oldingi FIFA kunidagi ro'yxat bu aldamchi. Ko'p yangi bolalarni ko'rdik, chaqirib turib o'ynatmagan o'yinchilari ham bo'ldi. Masalan, o'sha Venezuela bilan o'yinda yoki Gabon bilan o'ynadikmi?
o'sha Hop. ikkita o'yin bo'ldi. Chaqirib turib o'ynatmagan o'yinchilar ham bo'ldi. Balki mashg'ulotda o'zida fikri o'zgargan bo'lishi mumkin ularga. Mashg'ulotda o'zida ham ko'rib olish mumkin. Ha. Osiyo kubogiga ham ozgina vaqt qoldi. Ikkita FIFA kunimiz bor, sentyabr, noyabr. Mana shu yil va jahon chempionati. Bo'ldi, mana shu 3 ta FIFA kuni bilan Kanavaro hozir Osiyo kubogiga tayyorlanadi. Va hozir shu narsani rotatsiyani hozir o'zi o'ylab qo'yib o'sha dekabrda kimni yakuniy tarkibimga chaqiraman degan fikr hozirdan o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Chunki federatsiyani ham uni oldiga qo'ygan maqsad baribir Osiyo kubogida eng oxirgi yaxshi natijamiz shu 2011-yildagi natijamizdan Yaxshi. ziyodaroq natija. Bo'lib ham bu ham sizlarga oxirgi musobaqa bo'lishi. To'g'ri. Men o'ylayman, Qachondir terma jamoa bilan kattaroq titulga ega bo'lish baribir hamma xohlasa kerak. Albatta, o'zi bittasini mana qildi jahon chempionati chiqib. Yana bitta Osiyoda ham qilish kerak baribir. Men o'ylaymanki, o'sha Kanavaro ko'pchilik ko'rib oldi, bilib oldi. O'sha o'zini fikrida bor shu futbolchilar. Men o'ylaymanki, o'sha Osiyo chempionatiga ham olib ketadigan o'zini plandagi futbolchilar bordir. O'shani balkim bitta ikkitasini hozir qo'shadi. Jahon chempionati. Baribir ham u ham 3 tali bola qo'shiladi do'sti oldingi spiskadan. Polibom qo'shadi. Yangi bolalarni kimnidir qo'shadi. Bo'lib mana 2 nafar o'yinchi biz ikkitami jarohatda o'sha Aliqulov bilan Norchayev. Hozir jarohat tufayli tushib qolayotgan. Da, aytmoqchi shu 4 ta 5 ta qo'shilib ketadi unda, to'g'rimi? Keyin mana Bobur Abduxoliqov deyarli Nasafda ham gol urmayotganiga oxirgi u ham aralashib yurar terma jamoaga 4 yil davomida. Uni ham chaqirmay qo'ydi. Masalan, o'yin sifatidan zavrida zaxirada Abduxoliq bilan Jalol aytgan ro'yxatda edi-da, u ham Zamonov edi. To'liq yuradigan ro'yxatda. Keyin endi savol, Aliqulov jarohatidan keyin 3 talik himoyachi o'ynaganimizga ancha bo'ldi. 3 talik o'tganimizga. Aliqulov jarohatidan keyin murabbiy shu 3-o'yinchini topa olmayotgandi. Menimcha 3 ta markaziy himoyachi bilan o'ynayapsa. Menimcha ko'ryapti menimcha. Shunaqa o'ylayapman men. Men bu ofitsialniy o'yinlarga qaysi birini qo'yishni o'ylab hammasiga shans berib ko'ryapman. Chunki Aliqulov IQ jihatdan 3 talikda juda kuchli. Birinchi u. 3 talikdan birinchi. 3 talikda 3-chi deyotganim, hozir 3 tadan 2tasi turibdi. Masalan, 3-chisi. Bu 3-chi o'rinda dedim men uni. 3 tadan bittasi yo'q bo'lib qoldi-da. Svyaskani. Shu Svyaskani topa olmayotgandi. Endi o'shaning uchun men o'ylaymanki o'zgartirib qo'yapti-ku, ko'rdingizmi? Menimcha o'sha ko'ryapti-da, o'sha kerakli o'yinni. Hasan O'rozov Gabon bilan o'yinda shedevr o'ynab berdi, lekin Venesuela bilan o'yin kelganda Gabonda o'yinini ko'rmadi uni. Umuman Superligada ham xatolar. Ha, o'sha stabillik nuqtai nazardan Aliqulovni almashtirib bo'lmayapti-da. Ya, Aliqulov o'zgartirish hozirgi menimcha juda qiyin. Chunki Aliqulov O'zbekiston terma jamoada eng foydali futbolchilarning ichida centralization ichida birinchi o'rinda. Terma jamoada ayniqsa standartlarda hujumga qo'shiladi, gol uradi, himoyada ham hamma standartni uyutib beradi. Pazlarni ham yaxshi boshlaydi atakaga. Hamma taraflama eng foydali futbolchi. Eng foydali futbolchi. Endi unaqasini hozirgi menimcha prям topish qiyin. Prям topish qiyin. Endi ko'radi, kanal bittasini baribir qo'yadi. Endi kimligini men ham to'g'ri bilmayman hali. Eron chempionati hozircha to'xtagan, jahon chempionati sababli ham to'xtab turibdi. Istiqlol hozir shu paytgacha birinchi o'rinda turibdi. Bundan keyingi holat qanaqa o'zi? Men eshitdimki, maosh bo'yicha qanaqa sizga munosabat? Yo'q, maosh beriladi. Yo'q, ani borgan legionerlarimiz hali pul olmadi deyishdi-yu. Yoki Sergeyevlar oldimi pul? Odil Hamrobekovlar. Qarzi bormi deyman sizga? Yo'q, o'ni kuni bizda yoki sizlarda endi klubinglar eskidan kontraktinglar bo'lgani uchun beriladi. Oston oldi-yu, bitta komandada o'ynaydi Oston bilan. Urunov bilan. Agar oyligingizni 2 oydan keyin olmasangiz, uji ko'rib chiqiladi-yu. Tushundingizmi? Yo'q, oyliklar beriladi, hamma narsa professional darajada ketadi. Puldan muammo yo'q, ular ham biladi-yu. Klubdagilar ham biladi, ular pullarni beryapti. Eronda bizada faqat shu hozir shu tinch olsa bo'ldi. Ular aytayapti, jahon chempionatidan keyin 1 oy bor vaqt. O'sha 1 oyda 7 ta turni o'tkazib, chempionlar aniqlab olish planini qilishayotgan ekan. Tez har bir tezlashtirilgan, xuddi bizga o'xshab. Shunaqa plan qilishayotgan ekan. O'zi siz bilan Ashurmat borgandan keyin
endi avvaldan o'sha deydilar. Rustikam borgandan keyin unda ham jarohat keldi, Rustik ketdi. Doktor o'zini osib qo'ydi dedi. Birdaniga ikkita o'zbekda, ikkita bir xilga yaqin jarohat, bosh murabbiydan gap eshitgan. Muxlislar juda katta bosim qildi unga. O'shaning uchun yoniga kelib, Rustam oldiga kelib aytibdi, men o'zim osaman degan. Chunki u yoqda hazil narsa emas-da futbol. U yoqda Jiddiy. juda ham jiddiy. U yoqda har bitta gapirayotgan gapingizni, qilayotgan ishingizni, futbolchi bo'lsangiz, juda ham vnimaniyada bo'lasiz. U yoqda Eronda oldin ham aytganman. Bo'lib ham birinchi odam futbolist Eronda. Eronda. Birinchi odam futbolist. Keyin qolgan odamlar u yoqda. Futbolchini u yoqda nima deydi? Darajasi juda ham baland. U yoqda o'shaning uchun futbolchimisiz, siz futbolchilik qaraydigan ishchilar bor, ular juda mas'uliyat bilan yondashadi. Chunki biladi, muxlislar ularni yeb qo'yadi ko'chada. Shuning uchun ham ular doktorga juda ham haqoratli gaplar bilan odamlar muxlislar yozdida, o'sha biza travma olganimizga. Siqilib qoldi ancha, keyin biza borib siqilma, yaxshi emas, bu Allohdan jarohat deb sal uspakoyit qildik uni. Endi Rustam o'yinga tushgandan keyin raqs tushib bergan bo'lsa kerak, doktor. Hech bo'lmasa bittasi sal deydi. Boya ham gaplashdim o'sha doktorimiz bilan, trenirovka jarayonlarini tashiyman ularga ko'rib. Hammani nimaga prezidentlarga aytib turishadi. Mana hammasi endi urush aslida yomon narsa, lekin hammasi yaxshiligi degan gap bizda bor-ku, mana jarohatdan keyin muhim pallada jamoaga yordam bera olmaydigan paytingiz, o'sha paytda chempionat ham to'xtatildi. Va agar mana hozir avgustda qisqa vaqt ichida butun chempionatda o'ynab qo'yish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, safga qaytib yordam bersangiz, bitta doktorga addushi sovg'a bersangiz ham bo'larkan, hayotga qaytgani uchun. Endi o'zi Instagram Eronda birinchi raqamli sotsiyet hisoblanadi. Menimcha kommentariy yozishda bizanikidan ancha ultrasroq Eron deylar. Yaxshi kommentmi yomonmi? Yo'q, umuman o'zi ular kuchli. Kommentariy tizimida yaxshimi yomon farqi yo'q. Chunki ularda yagona sotsiyet adashmasam Instagram ochiq. Yoki u ham VPN bilan ishlaydi. VPN bilan ishlaydi. VPN bilan. Masalan, bizda saytlarda bor, Facebookda, ko'p joylarda, Telegramlarda kommentariyalar ochiq. Lekin Eronda nimadir O'zbekiston o'ynasa ham Eronlik fors tilida tiqilib ketadi, ya'ni 10 minglab bo'lib ketadi kommentariyalar. Qo'llab-quvvatlash kuchli. Ularda har bitta futbolchi agar chetlik bo'lsangiz ham, o'sha klubida o'ynasangiz, sizni haqiqatan yaxshi ko'rib, terma jamoangizga borsangiz ham sizni qo'llab-quvvatlaydi. Shu taraflarni yaxshi ko'radi, hurmat qiladi. Futboldan keyin ularda juda ham katta nimada nomda qolasiz. Har doim borganingizda sizni katta odamdaqa shaxsdaqa ular hurmat qiladi. Har doim futbol tugatganingizdan keyin bo'ldi, siz ular uchun odam emassiz degani emas. Undan keyin ham qadri kuchli bo'ladi. Chunki bir xil futbolchilar keladi trenirovkada paytimizda bu bunaqa legenda deyshadi. Bizga ham futbolchilarimiz o'z yoniga borib, yaxshimisiz, og'a degani ularda aka degani. Ular ham og'a deydi-da. Og'a deb hammasi so'rashib, nima hurmat juda katta. Bizda 10 yil oldin tugatib qo'ygan bo'lsa, mashinasini stadionga nomerini yozib qo'yishadi, kirishga. Kirmoqchi bo'lsa, bileting qani deydi. Nomerni asrab qo'yganini berib yuborishayotgan holat bo'lyaptimi? Ha, unaqalar ham bo'ladi. Ko'p o'z aytib o'tdingiz, aynan shaxsiy fikringizni aytib o'tdingiz, lekin hozir ko'plab o'yinchilar amaliyotsiz qolib ketyapti o'sha Erondagi o'yinchilar. Siz o'zingizni qarashingizni aytib o'tdingiz, meni xavotirga solmaydi. Men 3-4 oy mana shunaqa holat bo'lganman-da, o'ynab keta olganman. Boshqalar o'sha tengdoshlaringiz bu jamoadoshlaringiz, jamoadoshlaringizda u sizni xavotirga solmaydimi? Ular bo'yicha. Yo'q, u aytdimi u umumiy jamoa haqida. Unda olib qarasangiz to'g'ri, o'zi bu narsa ta'sir qiladi, unda olib qarasangiz, lekin bunaqa momentda ko'proq nima qilish kerak? Men aytdim, bu xarakter включаться qilasiz, bo'ldi. Boshqa hech narsa sizga yordam bermaydi. Chunki siz futbol чувство nima qilib yurishingiz kerak-ku, чувство qilib kapton yaxshi. Hozir lekin bolalar trenirovka qilyapti, nima qilyapti? To'g'ri, o'yin nechizmi o'ynamayapti ofitsialniy deb. Lekin bunaqa momentda bitta iloji bor, faqat xarakterga yoqasiz-da. За счет xarakter bu yoqda nimadir qila olasiz. Boshqa narsa sizga yordam bera olmaydi. Bu urush bo'lgani ham, bu bolalarni ham aybi emas-da, deb qarasiz. O'sha yerda o'ynayapti. Bular ham xarakteri bor bolalar hammasi. Masalan, Rustam deysizmi, Ostonmi, Igor, Odil, hammani xarakteri bor bolalar. Bo'lmasa bular terma jamoada o'ynamasdi. Aytmoqchimanki, hammasi bular
podvodit qilmaydi deb kerak o'ylayman. payt kerak rejimi yo'qoladi. Kerakli paytda bular parod qilmaydi, xudo xohlasa. boshqa bitta so'z bilan professional. Professional de. Professional Hozir ham ishlashyapti. Har doim aloqadamizda, trenirovkadaman dedi, chiqdim dedi, shunaqa. O'zbekiston, uzr. Eron chempionatida shunaqa mavhumli holatda tursa, mana gap chiqdi, Oston Andijonga o'tarkan, Odil bilan Sergeyev Paxtakorga, Rustam yo Neftchiga, yo Bunyodkorga endi jarohat bo'lib turgan paytingiz uchun o'zi bir oyga ruxsat bergani uchun hech kim siz borasida gapirmadi. Agar shu darajada mavhumlik davom etadigan bo'lsa, qaysi variantli qiziqishli o'zingizga ustun qo'ygan bo'lardingiz O'zbekiston chempionatida? Birinchi baribir men Paxtakor bilan gaplashaman-da, chunki men aytib ketganman, kelsam Paxtakor bilan gaplashaman, Paxtakordagilar meni qabul qilsa qolaman. Agar qabul qilmasa boshqalar bilan gaplashaman. Masalan, rahbariyat bilan bilishimcha muammo yo'q. Yo'q. Oxirgi o'yinlarda ham kelib tomosha qilib, hattoki klub prezidenti Jahongir Abidovich bilan ham birga o'tirib futbol ko'rdinglar. Vitse-prezident, ya'ni klub raisi o'rinbosari Dilshod aka, Karimov bilan. Ular yaxshi, aloqamiz yaxshi. Ular ham Jahongir aka ham aytdilar, Dilshod aka ham aytdilar, keling Paxtakorga qaytib deyishdi. Ular ham aytishyapti har doim haligacha. Baribir shu aytganimdaqa gap O'zbekistonga qaytsam, birinchi navbatda Paxtakor bilan gaplashamiz. Mana boyi gap, Mirkomil aka boyi gap bekorga yetmadi. Kanavaru balki o'ylayotgandir, hech bo'lmasa yechinish xonasida, masalan, o'sha kunga endi Xudo poshsho, to'g'rimi? Iyundagi holat bo'yicha. Paxtakorda ham shunaqa gap bo'ldi-da. Hozir Odil bilan Sergeyev olsa, Jalolni ham olaveraylik. U avtobusda hech bo'lmasa, menga yetishdi. Komandagi o'yinchi bo'lib beradi u, ana yechinish xonasida, bazada, trenovkalarda individual o'zi chopib pakruga yugursa ham, lekin ana yerda shota paytini eslashdi. O'zidan kattalar ham, "Ey, sen chopmaysanmi? Bo'tga keling, bu Paxtakor, bu yerda tinim bo'lish kerak emas." Kichkina bo'lsa ham bizga gapirib turardi deydi. Shu narsa uchun ham qaytarsaymikin degan gap chiqdi-da o'sha payt. Ha, o'zimga ham yetishdi. O'sha agar yordam maydonda bera olmasang ham, razdivalkada, trenirovkada kelib yordam bersang ham bo'ladi deyishdi. Men aytdim, agar shunaqa stuchi bo'ladigan bo'lsa, men qaytadigan bo'lsa, palibon shundoq ham kelib tekinga ham o'sha momentda tekinga ham shu taraflama yordam beraman dedim. O'zi mana hozir Jalol so'nggi paytda ko'p o'qiyapmiz, hammamiz ko'ryapmiz. Masalan, Bunyodkor, Surxon, Dinamo, ko'p klublarda moliyaviy qiyinchilik bo'lyapti, ayniqsa homiylarni voz kechgandan keyin. Shunaqa holatda komandani ushlab turish Jahongir Ortiqxo'jayev shunaqa holatda ham voz kechmadi masalan. Hamma ko'pchilik voz kechdi. Yoki Vodiy jamoalari, masalan, Xayrli Bozorov voz kechmadi. Top darajada klub qilishni maqsad qildi, Farg'ona bilan qilishda davom etyapti. Ortiqxo'jayev top darajada klub qilishni maqsad qildi, qilishda davom etyapti. Shunaqa odamlarni futbolga yanada his qildirish, yanada yaqinlashtirish sizga bekitadigan narsa, o'rgatadigan narsa emas-da. Qanaqa munosabat bildirasiz mana shunday insonlarga? Bunaqa odamlarni ushlash kerak futbolda. Ushlab olib qolish kerak. Nima qilib bo'lsa ham bunaqa odamlar futbolga yaxshi ko'rib turgan paytida, futbolni qo'llab-quvvatlab turgan paytida bunaqa odamlar bilan birga ishlash kerak deb o'ylayman. Chunki bunaqa odamlar bo'lmasa, ertaga saviya ham tushib ketadi. O'sha professionalizm ham bolalarda yo'qoladi. Chunki pul topmayaptimi, boshqa joydan pul topishga harakat qiladi oilasiga olib kirish uchun futbolchilar. Xayol boshqa joyda. Xayol bo'linadi. Professional bo'lmaydi-ku ular. Tushunasizmi? Chunki futboldan pul topolmayapti, oilasini boqish kerak. Boshqa narsaga o'zini uradi, o'sha futbol ikkinchi darajaga tushib qoladi-da. Futbol hech qachon ikkinchi darajaga tushgan odamda hech qachon u futbolsiz yaxshi futbol ko'rsata olmaydi. Futbol har doim birinchi darajada bo'lishi kerak futbolchida. Bu odamlarga qanaqadir o'zlarini yo'nalishida futboldan tashqari ham qanaqadir imkoniyatlar yaratib berish kerak shu futboldan voz kechirmaslik uchun. Chunki bunaqa odamlar futbolga hozirgi paytda O'zbekistonga kerak. Shuncha klublarda pul yo'q bo'lib turgan paytida hozir yana shunaqa 3-4 ta klublar bankrot bo'lib ketib qolsa, biz ham keyin ana Bangladeshga o'xshab 6 ta komanda bilan chempionat qilib yurmaysiz-ku. Bu noto'g'ri narsa bo'lib qoladi. O'shaning uchun bunaqa odamlarni ko'proq jalb qilish kerak futbolga. O'zi futbolni ko'pchilik yaxshi ko'radi-yu, o'sha yaxshi ko'rgan biznesmenlarga qanaqadir o'zlarining yo'nalishida bir yengillik qilib berish kerak deb o'ylayman. O'zi mana hozir aytdingiz-ku, Ortiqxo'jayev bilan o'sha VIPda ham o'tirdinglar. Nimalarni gaplashdinglar? Muxlislar qizdi-da baribir. Endi u yoqda shu menga ochib soching yuragingizni. menga aytdilar. Yo'q, Mirkomil akam bilmaylar, men-ku bilib olaman. Menga aytdilar, kelishimmi, xohlayotganlarini aytdilar.
mana bitta razdiolkada maydonda mana yetishmayapti bitta lider deb aytdilar. O'ylagan aytdim jon bilan, lekin hozircha o'sha 1,5 yillik kontraktim bor. Agar rost keladigan bo'lsa, nima bo'lsa gaplashsak, baribir siz bilan gaplashaman birinchi navbatda. Shu yerdan chiqqan bo'laman baribir deb ularga ham aytdim. Keyin maydonda bo'layotgan vaziyatlarda shu futbolchilarning qanaqadir xatosi bo'lsa, bunaqa qildi degan momentlarida ham aytib o'tdim. Bunaqa qilsa bunaqa bo'ladi, bunaqa qilsa bunaqa bo'ladi, bu yoqda to'g'ri qilyapti baribir deb bitta o'sha futbolni temalarni gaplashdik ko'proq. Savolingiz. Savol Superligaga o'tishdan oldin mana suhbatlashdingiz-ku, baribir suhbat boshida ham aytib o'tdingiz. Ya'ni qiyinchilikdan oilamni to'q holatga va qiyinchilikdan olib chiqqan holatga keldim. Shuni o'zi chempionlik menga dedingiz. Va shu o'rinda hozirgi paytda Jaloliddin Masharipov boshqachasiga aytganda biznesmenga ham aylandi-da, baribir. Akasi bilan. Bu ma'lum, o'zi ko'pchilik ham biladi. Misol uchun kuzatib yuradiganlar biladi, biznesmen. Shu futbol sohasida ham aynan balkim o'sha odamlar topilmasa, o'sha odam o'zi aylanishi mumkinmi shunga? Albatta. Bu narsadan biznesga baribir futbol orqali biznes qilishingiz mumkin. O'shani orqasidan baribir oyoq fundament o'shandan boshlangan futboldan. Futboldan topganingizni baribir futbolga berganingiz yaxshi-da. Chunki qanaqadir bo'lar bo'lmas narsalarga, harom narsalarga ishlatgandan yaxshi narsaga ishlatgan yaxshi. Bu futbol yaxshi narsa. Albatta bunaqa rejalar bor. Xudo xolasa, hozir shu bizaniki dom. O'sha dom bo'yicha endi ketilyapti. Xudo xolasa hozir yaxshi hammasi. Xorazmda. Yaxshi, Xudoga shukr. Keyinchalik agar shunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, polibom o'sha narsalardan olib futbolga uriladi. Bo'lsa iloji. O'shanda keyin akadan intervyu olinadi. Uka bilan erishyapman. Futbol biznesida bo'ladi. O'zi mana ko'pchilik bilmaydi, Jalolli akasi kerak bo'lsa, bundan ham yaxshi futbol o'ynagan. Lekin Jalolli muvaffaqiyat yo'lida futbolni tashlagan. Ota-ona adashmasam Rossiyaga ketishgan. Oila tashvishi bo'yinga oladigan odam kelganda sinizam bor. Sinim qolib ketgandi. Sini bilan aka qarash kerak bo'lgan. Shuning uchun aka, men yaxshi chetga chiqay, sen o'yna. Fikr xayolingni futbolga qarat. Ota-onam o'tda ishlayapti, men bu yerda sinimga qarayman. Sharoit qilib beradi. Ana birinchilik bo'lishganda ular. Ana o'q o'tkazmaydigan. Mana hozir o'shani hozir birinchilik yaxshi. Hozir endi kattadan chimadanli birinchiliklar bor. Ko'z tegmasin deymiz, ana hammasi jigarlar sog' bo'lsin. O'zi ana boya bitta zo'r video ko'rib qoldimda. Ispaniyada futbolchilar aksari ota-onasi bilan kompaniya tuzadi. Angliyada biznesmenlar bilan tuzadi. Lekin yakunda ispanlar baribir yutib chiqadi. Baribir oilaviy biznes bu o'g'irlik bo'lmaydi. Eng ishonchli biznes. Eng ishonchli ham ana bir-birini aldamaydigan, bir-birini yomon yo'lga, ana bir-biridan aka-uka bo'ladi-yu, bunaqa ham bo'ladi-yu, bir-birini aldaydigan, lekin katta holatda baribir oilaviy mana bu narsani anaqada ham yaxshi ijobiy tomondan ko'ramiz Otabek Shukurovda. Ukalari bilan o'zining biznes imperiyasini endi hamma qadar chiroyli biznes kompaniyasini tuzib oldi, ukalari boshqaradi. O'zi xotirjam futbol o'ynaydi. Jigaringizdan eng ishonchli odam topa olmaysiz dunyoda. Boshqaga masalan to'g'ri halol odam bo'lishi mumkin bitta odam, lekin undan gumonlanasiz. Baribir suhbat yurayda turadi. Iymondan ayirib qo'yadi. U toza ishlayotgan bo'lsa ham qayerdadir kamomad chiqsa, baribir bo'lisizda, chonsi u yaxshi emas-da. Shuning uchun jigarlar, jigaringiz aldasa ham ishonaverasiz. Baribir, mayli, jiyanga ketadi. Ketsa ham jigarga ketadi-yu, begonaga emas. Endi o'zi umuman tuzilgan savollardan oxirgisini beramiz. Undan keyin muxlislardan bo'lgan savollar. Superligamizni kuzatayotgan bo'lsangiz, aynan hozir paytda o'sha birinchi, ikkinchi o'rinlarda tortishib turishdi. Paxtakor va Neftchi bularning o'yinlariga va umuman jamoaga nima deb baho beradi. Va boshqa yana qaysidir sizni hayron qoldirayotgan jamoa bor. Kuzatyapsizmi chempionat? Bordi. Uni kuzatayotganlarni bilib bo'ldim. O'shanga ham anaqa to'xtaldim. Chempionat aniq bo'ldi kuzatayotganlar. Endi baribir Paxtakor kubokka berib qo'ydi-yu. Super kubokka berib qo'ydi Neftchiga. O'shandan keyin sal bolalarda psixologik muammo bo'ladi deb o'yladim, lekin bolalar tez
professional qarab, menimcha yaxshi o'zlarini xatosini to'g'rilab olib, o'zini darajaga chiqib oldi hozir, o'zini darajasida baribir o'sha birinchi, ikkinchi o'rinda turishibdi, ochko teng menimcha. Ochkolar teng, to'p Ochkolar teng. gollar hisobi. Neftchi nima desa bo'ladi, eng kerakli raqibidan uyida yutqizib qo'ydi Paxtakordan. Neftchi, знаешь, kuchli o'yinlarda Neftchi baribir pand berar ekanda, o'zini raqibidan yutqizib qo'yar ekan. Chunki uyida yutib keldi, Neftchini uyida. Bu oson narsa emas. Agar Paxtakorda yutganda ham mayli ikkinchi tur baribir Neftchida bo'ladi desangiz, boshqa narsa-da. Ikkinchi tur Paxtakor Neftchi bilan uyida o'ynaydi endi. Tasavvur, bu boshqa narsa. Aytmoqchimanki, men o'ylaymanki, oxirida kelib menimcha baribir Paxtakor chempion bo'lib ketadi. Paxtakorda bu narsa duh bor-da. Kim kelsa Paxtakorga tez moslashib keta oladi o'sha duhiga. O'shaning uchun ham men o'ylayapman, bu yil Paxtakor bo'lsa kerak, Neftchi o'tkir bo'lib ketdi, to'g'ri, yaxshi bo'ldi. Neftchi bo'lgani ham baribir aytib o'tganimizdek kammi ko'pmi yo'lda vнимание yaxshi bo'ldi. Hamma taraflama hokimmi ham o'sha qarashlar futbolga qiziqishi yaxshi. Unaqa chempion bo'lgani ham yaxshi bo'ldi bir tarafdan Neftchini. Elit ligada o'ynaydi, ular hozir ko'p musobaqasi bor Neftchini-da. O'shaning uchun hozir bu yil men Paxtakor bo'lib ketadi deb o'ylayapman. Chunki ko'p musobaqada ishtirok etgandan keyin xolisma-xolamiz futbolchilar charchaydi, baribir. O'shani evaziga. Endi bu yoqda kuzda kim qanaqa holatda bo'lishi va zaxira o'rindig'i kimda qanchalik sifatli bo'lishi. Neftchida ko'p o'yin bo'ladi, xolisma-xolamiz. O'sha Yo'q, hozir Paxtakor ham Liga Chempionatida o'ynaydi. Da, endi o'yinlar play-offdan o'tsa hozir mana kecha qaror chiqdi. Agar Paxtakor hozir elit Liga Chempion play-offiga tushdi. yutsa o'ynaydi. Hozir Birlashgan Arab Amirliklarining 4-jamoasi bilan safarda. U Al-Vasl yo Al-Vaqtda ikkisidan biri bo'lishi mumkin ekan. Endi bilib bo'lmaydi, balki Jaloliddin Masharif sentyabrdan Paxtakor sharafini o'sha 10-nomerda himoya qilib qoladigan bo'lsa, Anjondan ham ko'p narsa kutdim lekin. Anjonni o'zi muxlislardan ko'p narsa kutaman men. Anjonni endi transferlar qilib tashlashdi boshida. U qanaqadir bir bo'larmikan deb o'yladim, lekin men kutgandaqa bo'lmadi. O'zi muxlislari ham kutgandaqa bo'lmadi shekilli. Lekin Anjondan menimcha bir yaxshiroq o'rinda yursa kerak deb o'yladim-da, chunki yaxshi boshladi-yu. Endi hozir mana ikkita o'yinda 4 ochko olishdi lekin. Bunyodkor yutdi, shu bir. Endi boshidan Anjon o'sha yil boshida o'sha olingan futbolchilariga qarab, sifatiga qarab o'yladim. Juda sifatli o'yinchilar. Juda yaxshi futbolchilar olinuvdi-da, lekin bilmayman, ular o'ylagan plandaqa bo'lmadi menimcha. Mana hozir endi 3 ta liga kirish qiyin, lekin 5 ta liga harakat qilsa bo'ladi. Muxlislarning sevimli so'zi bor, Xorazm guch degan. Nima deysiz Xorazm jamoasiga? Sensatsiyalar ko'p qildi Xorazm. Xorazm Agimkani yutdi uyda. Masalan, undan keyin Ambiyovizda mashal yutib ketdi Neftchidan oldin. Yo Xorazm o'yini qoldirmasdan ko'raman. Yaxshi, yomon emas, yaxshi o'ynashyapti. Endi Super Ligaga chiqqaniga endi 2-yil bo'layotgan komanda uchun yaxshi rezultat. Muxlislarni ko'ryapsizlar, har o'yinda yaxshi kiradi o'zimizning uyda. Xorazmda bo'lgan paytida zo'r kirishyapti, zo'r qo'llab-quvvatlashadi. Xorazm xalqi ham futbol yaxshi ko'radi o'zi oldindan. O'shaning uchun Xorazm har doim futbol Super Liga klubi bo'lishi kerak deb o'ylayman men. Chunki bitta futbol tarafdan emas, u bizning shu turistlar boradigan joyimizda, unaqa joyda futbol Super Ligada komandasi bo'lishi kerak, обязательно. Chunki qanaqadir turistlar futbol ko'rgisi kelib qolsa, o'sha o'yinni to'g'ri kelib qolsa, unga ham tushib ketib qolishi mumkin. O'ylaymanki, lekin Xorazmda o'sha potensial albatta muxlislar tomonidan bo'ladi. Qanaqadir mo'tadillikka erishib olsa Xorazm jamoasi, ya'ni 4 yil, 5 yil stabil holatda chempionat qatnashib qolsa, tomoshabin jihatdan ham, umuman boshqa rivojlanish jihatdan. Boy Jalol aytib o'tdi-yu, terma jamoa jahon chempioni bo'lgan ketmayapti-yu, chempion bo'lmasin, lekin chempionatning o'rtasida yuradigan o'sha stabillikka erishib olsa. Muxlislar kechqurun dam olib, turistlar kelganda nima ham bor deganda, ana futbolimiz ham bor deydigan holatda bu chiqish kerak. To'g'ri kelib qolsa o'sha kuni o'sha git deymiz-ku, gitlar bu xolasanglar futbol bor, futbolga olib tushamiz. U narsa kerak edi. Dasturga kiritsa bo'ladi. Dasturga kiritiladigan narsa. Shuning uchun bo'lishi kerak. Menimcha hozircha o'sha narsani oqlayapti Xorazm o'yinlari bilan ham, yutuqlari bilan ham. Xudo xolasa hali yaxshi bo'ladi deb o'ylayman yana. Eng yaxshi tomoni infrastruktura tomonidan to'g'ri ketishyapti. Mana akademiya qurildi. O'sha Xorazm viloyat akademiyasi, stadion ta'mirdan chiqdi, projektorlar, sun'iy bo'lsa ham chimma yengilab, tekislab qo'yishdi masalan. Futbol muxlislari uchun va futbolchi uchun kerakli narsalar qilindi mana oxirgi 2-3 yilda. U oldin pul bo'lsa komanda yig'ilardi, bor stadionda o'ynab ketardi. Hozir ertaga ham nimadir bo'lsin deb turib, o'sha
boya aytgan gapimga. Yani ertani Stabillashtirish uchun infrastrukturani to'g'irlashdi. Yana Samarqandni o'yini yoqyapti menga. Dinamo. Karlens baribir stil bor, ko'rinib turibdi, yaxshi. Yaxshi o'ynashyapti va himoyasida ozgina muammosi bor. Lekin bitta ikkita gol uradi, baribir himoya qo'yib yuboryapti. O'shaning uchun ochko yo'qotishyapti deb o'ylayman, lekin futbol taraflama olib qarasangiz, o'tirib ko'rsangiz mazza qiladigan o'yinlardan biri. Samarqand o'ynasa, Dinamo o'ynasa, ochiqroq futbol. futbol o'ynaydi-da, masalan, oldiga tepib barba qilmasdi ularda. Futbol o'ynayapti-da, o'sha O'zi ham tarafdan. o'ynaydi, raqibga ham o'ynaydi. O'sha tarafdan ko'rib bemalol mazza qilib dam ola olasiz Samarqand o'yinini ko'rsangiz. Oxiri o'zi Olmaliq bilan zo'r o'yin bo'ldi-ku. Endi Krasniy bu yoqda sal O'sha g'alati. hisobiga endi ta'sir qildi, lekin o'yin umuman maza qilib ko'radigan o'yin. Undan oldingi o'yinlarda ham Samarqand yaxshi o'ynayapti baribir. Endi o'sha sal himoyasini to'g'rilab olsa yaxshi komanda bo'ladi. Nodirxo'ja, muxlislarning savollarini boshlang. Ha, o'zi muxlislardan Juda ko'p savollar keldi. Hammasini chunki ko'p savollar o'zimizdek savollar edi. Ha. U filtrdan o'tkazdik. Paxtakor va Xorazmdan bir vaqtda taklif tushsa, qaysi jamoani tanlaydi Masharipov? Shu savolni aniq bering, Nodirxo'ja deyapti. Qiyin bir debi bor. Nima deganda intervyularda ham aytib ketganman, kelsam birinchi Paxtakor bilan gaplashaman deb. Lekin Xorazmda o'ynash niyatim bor. Uni ham aytib o'tib ketdik. Anu gap bor, biri menga sut berdi, biri mehr deydi. O'shaning uchun Paxtakor bilan gaplashib, nimadir bahona topib Xorazmga o'tib ketaman. Yo'q, mana Paxtakorga kelib, titulni bitta yutib turib, keyin Xolos. endi bu degani qarib, kuch yo'qotganda Xorazmga borish degani emas, o'tga borib ham. Yo'q, dastoyni o'ynab bermoqchiman. Shunaqa. Kuchsiz Xorazm xalq shunaqa-da. Nagli so'kib ham qo'yiradi yuzingizga. Ha, tikka. Ha, o'yna olmasangiz, shuncha yiqqan hurmatingiz tepada turib bittasi so'ksadi. Unaqa men xohlamayman futbol o'ynashni. Xorazmliklar orqaga zadni beradigan xalq emas. Manguberdi xoni bor, u tarixi buyuk nuqta. Hudud. O'sha nuqta deymiz, xullas tarixi bor joy, u yerda shunchaki o'ynab kech. Bu hozir Xorazm sharafini himoya qilayotgan boshqa viloyatdan kelayotganlarga ham tegishli. Sizlar qayerda o'ynayotganinglarni his qilinglar. Jaloliddin Mashariy faoliyatining eng yorqin o'yinlari qaysi klubda bo'lgan va qaysi o'yinligini ham aytib ketsangiz. Ko'p bunaqa o'yinlar bo'lgan. Baribir mazza qilib o'ynagani Paxtakor bo'lgan. Shu paytida mazza futbol o'ynardik, chunki yaxshi bolalar yig'ilganida. Paxtakorda mazza o'ynaganman. Shu yerda Jaloliddin qiladigan o'yin uslubini tanlab bergan murabbiy. Ungacha faqat pas so'ralgan, boshqa shu yerda 10 ta vazifam bor, bu o'zini bilganini qilsin degan murabbiy edi. Erkinlik bergan edi. O'sha qaysi murabbiyda mazza qilib o'ynaysiz, o'sha paytdagi davringiz zo'r bo'ladi. Qaysi murabbiy sizga yengillik qo'yib bersa, yaratib bersa, o'shaning uchun shu paytida mazza qilib o'ynaganmiz. Ichki chempionat, ya'ni USPFL o'tkazadigan o'zimiz Superligada bitta narsani o'zgartirishga haqqingiz bor. Nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? O'zgartirgan bo'lardi. Yaxshi savol bo'ldi shu. Hamma yosh katta murabbiylar, yoshlarni murabbiylarni chiqardim. Men yosh murabbiy katta bo'lgan o'sha eski sistemadagi murabbiylarni yo'qotardim-da, davrni o'zgartirardim. Murabbiylarni qarashini. Yaxshi, men hozirgi zamonda olib boradigan ish bor, hozirgi mana yaxshi tez ketayotgan men futbolda o'zgarishlarni ko'p tushunayotgan murabbiylarni qo'ygan bo'lardim. O'tgan podkastda bitta gap aytdim, endi qo'shilasizmi, qo'shilmaysizmi, hozir sizni fikringizni so'rayman. Men shu gap ko'tarildi-da, shu 3 ta odamni sanab qoldirdim. Qosimov, Abramov, Berdiyev. Bo'ldi. Mana shu 3 tasi davom etishini xohlardim. Qolganlarga mana shu Islom Ahmedov, Komoliddin Tojiyev, Kapadze, mana G'ofurov Surxonni olgandan keyin o'yinda o'zgarish bo'ldi. Baribir yoshlarga o'tgandan keyin men shu uchalasidan ikkalasi qolishini xohlardim. Bittasini chopardim. Bittasi chopilardi meni spiskamda. Ismini aytmay shu uchalasiga topishmam bo'ladi. Bo'ldi. Menmikan, umikan. Xullas, uchalaring duo qilib turinglar, Jalol PFLga direktor bo'lmasin. Ya men murabbiy bo'laman. Hozir faqat bittasini aytdilar. Demak, balkim ikkinchi, uchinchi takliflar ham bordir. Bitta taklif murabbiylar almashtirish. Balkim ikkinchi, uchinchi takliflar bordir. Ha. Endi tizim jihatdan Jaloldan so'ramayman, bu maydonda Maydonda odam, menejer bu kimdir suhbat
gaplashganda 2-3 ta savol berardingiz. Masalan, maydonda yoki nimani qo'shishni xohlardingiz desak bo'ladi. Masalan, kimdir yosh o'yinchilarga limit qo'yardim. Tushishga majburiy derdi. Kimdir bunaqa qilsa ham bo'ldi. O'xshamadi bu. 97-yilda majburiy o'ynatildi. 18-yilda noto'g'ri bo'ldi. Bunaqa narsa faqat yoshlar ligasida qilinishi mumkin. Chunki Men yaxshi ko'radigan savolim bering. Qaysi? Legionerlar. Pulinimi? Yo'q, legionerlar. Legionerlar borasida qanaqadir optimalniy cheklov o'ylab topish kerakmi? To'g'ri, misol uchun bizga keladigan sifatli legionerlar sifatlilarni olib kelish uchun. Hammasi ham mana misol uchun aynan bu yilgi Superligada deyarli 26-27% legioner. Nechta legioner bor hozir bizda? 6 ta. 6 ta. Xullas bu yilga kelgan legionerlar deyarli hech qaysi oqlamadi. U Paxtakor bo'ladimi? Neftchimi? Narsa farqi yo'q. Masalan, Paxtakor shu Flamarion, Bashar eski legioner. Har yili yoki Jokic, Marushich, Ratinho ham eski legionerda. Kimdirlar o'yin umuman tushmasligi mumkin. Qanchadirdan keyin oyligini olmaydi, undan keyin yana FIFAdan ban keladi, xat yozilib. Kimdir biznes qilayotganmi yana? Pul ketadi. Biznes emas, o'zi futbolchilar narxi ko'tarilib ketdi dunyoda. Lekin bizga berilayotgan pul eng oxirgi sifatli legionerlar maoshiga to'g'ri keladi. shu olib kelish kerak emas-ku o'shancha. Undan ko'ra olib kelmaslik kerakmi demoqchilar-da. To unaqa olib kelganni olib kelmash kerak, bizlarni pul olib chiqib ketyapti O'zbekistondan. Yoki misol uchun deylik, mana bu yil mana budjet kammi? Bitta legioner, yaxshi legioner olib kelib, keyingi yil yana bitta olib kelib, masalan, qarang, savolni boshqacha beraylik. Eronda mana o'zbek o'yinchilarning maoshini taxminan bilamiz. Qiyos etaylik o'sha bilan Eronda. Yaqin Sharqda urush boshlanmasdan oldin Eronda legionerlar ko'p edi, serblar ayniqsa ko'p. Ularni yillik daromadi qancha bo'lgan edi? O'shandan kelib chiqib aytaman, O'zbekiston o'sha legionerga kuchi yetadimi pul jihatdan? 700 ming, 800 ming yiliga. Bizda hozirgi holatda yetmaydi. Yo, bermaydi. Endi eting shu qancha bo'ladi? Yo, bizda mana uzog'i yillik 300 ming, 400 ming hozirgi holatda. Masalan, hammasiga emas, u ham 3-4 ta bo'lishi mumkin. Masalan, Doriyev olishi mumkin, Ratinho olishi mumkin hozir. Ular yaxshi legioner haqiqatdan. Misol uchun alam qiladiganimiz, o'sha Andijonda Boakeni bilaman. U ham shunga yaqinmasini bilmayman-ku. Lekin shuni bilamanki, 3 martagacha unga taklif bo'lganda, 3 marta. 3-uchinchisidan keyin ko'ndi. Demakki, summa baland etgan Boaki. Lekin hozir o'yin natijasi unaqa emas-ku unda. Endi uni o'yin natijasini hozir Islom Ahmedov ham shunaqa o'yin ko'rsatadigan bo'lsa, jamoa hujum qilib turgan holatda unda sifatsiz bo'ladi, pulini oqlamagan bo'ladi. Lekin legioner lotereyada. Lekin bu ham bir o'xshab ketib qolsa-chi, yo'q, zo'r ketadi. Men gapingizni bo'lib qo'ydim, lekin mana Boakeni mana Cheranni misol olsa bo'ladi. Cheranni oldingi, misol uchun Nasafda ko'rsatgan o'yin. Cheran birdaniga bunaqa katta oylik kelmagan. Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Sekin-sekin. Mana ko'ringan, to'g'rimi? Nasafda o'yinlari bilan ko'rilgan yoki o'sha hozir faoliyatini tugatgan Samarqanddagi Nasafdan chiqqan Zashitadagi o'yinchisi. 88-nomerli bo'lardi, nima edi? Serb. U ham Qozog'istonda o'ynab kelgan. Hozir nima? Nasafda o'rtada o'ynardi-yu. Cheranning o'rtog'i. Sanoyevichmi? Ha. Marko. U ham yaxshi. Mana misol uchun, mana bo'ldi faoliyat, lekin men u Boakeni Olmaliqdagi faoliyati juda zo'r deb bilmayman men uni. Stanovich bilan Cheran 10 yil oldin Nasafga kelganda bozor narxi boshqacha edi. Masalan, hozir 700 ming, 1 millionga yaxshi legioner olib kelish mumkin. U paytda 200 mingga olib kela olerdingiz. Mana bozor narxi Neymarni 200 millionlik transferdan keyin umuman o'zgarib ketgan. Men uni to'g'ri tushundim, lekin Boakeni Olmaliqdagi faoliyatidan xulosa bor edi. Endi Babayanni o'zini o'yin uslubiga mos o'yinchi sifatida bildi, oldi. Masalan, Ratinho bilan Kojo Pro Ligaga kelgan. Dinamoga. Hech kim ulardan top klassi legioner sifatida ko'rmadi. Hozir Ratinhoni Neftchidan olib tashlang yoki mana Dinamodan ketdi-yu, Dinamo qanqa inqirozga tushib qoldi. Ratinhoga bog'lanib qolgan edi. U ko'rinmas o'yinchida, tayanch yarim himoyachisi, hujumni ham tuzadigan. Super Kubok taqdirini ham Ratinho hal qildi. Masalan, lotereyada 5 ming dollarga olib kelasiz. Kutilmaganda zo'r bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. 500 mingga olib kelasiz, umuman foyda bermashi mumkin. Unaqa legionerlar chetda ham uchrab turadi. Chetda ham bo'ladi. Mana Rashfordni hozir Barselona sotib olgisi kelmayapti-yu. 30 millionlik punkti bor ekan bo'lmasa, 30 million bersa, o'tib ketar ekan. Ya alamlisi keyin o'sha budjetdan qiynalganda jamoada baribir
mahalliy o'yinchilar bechara o'zimizdan qora ko'zli oilaysiz yuradi. U baribir oladi, baribir FIFA oladi-da ular. ular oladi. Endi bu o'sha sifatli klublarni menejmentda no'noqligida. O'sha aytgandek, yana tepasida bari futbolni yaxshi tushungan odam bo'lmagani uchun shunda O'shaning uchun baribir turadi, boshqasi. O'shaning uchun tepadagi jamoalar aylanib yuraveribdi-da. Paxtakor, Nasaf, Bunyodkor, mana Neftchi endi qo'shilishni boshladi. Qolgan klublar mana Lokomotiv bu yil ancha yaxshi. Chunki To'labeyni yaxshi taniysiz. Birga ishlagansizlar. Endi bo'ldi boshqa ishlaymiz deb o'tgan. Men savol bering To'labey, har yil Superligadan tushib ketib chiqasizlar-da, endi boshqacha ishlaymiz deysizlar, yana qariyalik yig'iladi. Yo Nodir aka bu safar boshqacha bo'ldi. Haqiqatdan bu safar yosh katta o'yinchilar ham keldi. Kollaboratsiya qilindi-da. 2006-2007-yil bolalarni ham to'ldirib tashladi va ular tarkibda o'ynayapti. Endi shunaqa bo'lishi Mana reja bilan qilishdi bu safar. Yosh katta futbolchilarni yo'q ham qilib bo'lmaydi-da. Yoshlarni ham polni qilib bo'lmaydi. Mix qilsa, mana yosh kattalar fizikasi yetmagan tarafda aqli bilan yordam beradi. O'rnagan bo'ladi. Masalan, Jalol Sergeyevlar jamali debut qilganda Komol Tojiyev, Ilhom Suyunov, ular yoshi katta edi. Anvar aka kelgan, esingizda bo'lsa, Boyi Miladinovich juda katta rol o'ynab bergan. Bularni anaqasida. Ko'p narsa o'rganiladi ulardan. Xullas, Jalol katta rahmat. Mirkomlik savolingiz qolib ketmadimi? Yo'q. Shu bilan endi xudo xolisa vizalarimiz chiqsa, mundialga nasib birgalikda borsak, intervyular o'tda bo'ladi. Endi an'ana qilib qo'ydik, balki keyingi yil yana 1 yildan keyin Do'ron Kabulov har yili bitta konsert oldida intervyu beradi-yu, o'zimiz o'rtog'imiz. Jalolni ham o'zimizga 1 yilda bitta fayz olib beradigan. Boyatdi-yu Jalol. Familiya ism bilan darajaga chiqsa, murabbiy sifatida ham o'sha darajani ushlab qolish mumkin dedi-yu. Balki 10 yildan keyin, 5 yildan keyin murabbiy sifatida qanaqadir bitta kubok bilan o'tirish nasib qilar. Yoki bitta jamoani tepasida. Farqi qatta bo'lsa ham masjidga kelib intervyu berib ketsa. Yaxshi. Sog' bo'ling Jaloliddin, avvalo tiklanib borayotgan sog'lig'ingiz yanada tiklangan holda va o'sha Toshkentda bo'ladigan 3 ta o'yin o'ynar ekan, Neftchi, Paxtakor, Nasaf bilan. Mana shu o'yinlarni o'zida maydonda ko'rish nasib qilsin. Xudo xolisa. Salomat bo'ling, doim shu jarohatdan forig' bo'lib bering. Umuman terma jamoa o'yinchilari hech qaysi jarohat ko'rishmasin. Keyingi uchrashuvgacha faqat omad tilab qolamiz. Rahmat sizlarga ham chaqirganingiz uchun. Xudo xolisa omad sizlarga ham ishinglarga. Xayr. Salomat bo'linglar. Fayz nasib bersin. Orzular sari ilk qadam Central Asian University'dan boshlanadi. G'oyalar bilan bor joyda haqiqatga aylanadi. Yaxshilardan ta'lim olish eng yaxshi bo'lishga qadamdir. Central Asian University'ga hujjat topshiring.